Tak. Assalomu alaykum. Aziz do'stlar, hurmatli birodarlar. Kecha kechqurun e'lon bergandim. 20:00 da efir qilamiz deb. Efirimiz mazmuni mocha va ko'cha. Mazmunida efir qilamiz dedik. Xo'p. O'zi bugungi efir mazmuni 2-3 kundan beri tayyorgarlik ko'rib kelayotgandim. Boshqacharoq edi. Yana bir o'sha dinni niqob qilgan imom bor ekan Farg'onada. O'shani mavzusini ko'tarib chiqaman degandim. Buni qani qaraymiz yoki ertaga agar vaqt bo'ladigan bo'lsa. Yoki ertadan kechib bir kun ichida u efirda ham qo'yamiz o'sha dinni niqob qilib muttahamlik haromxo'rlik qilgan yana bir din tujjori bor ekan Farg'onada faqat ismini aytmayman o'sha efir paytida boshlaymiz hamma narsani Koreya bilan bog'liq masjid pulini yeb ketgan buni isbot dalillari bor Koreyadan bolalar chiqib menga Erkak, mana shunday holat bo'lgan, mana shunday bo'lgan, mana ovozlari, mana pul o'tkazganimizni isbotlari, dalillari, mana qochib ketgani, mana Telegram bilan gaplashganimiz yo boshqa. Ya uni isbot dalili fakti bilan qo'yib beramiz. Har doim aytaman-ku, bizda o'sha isbot dalili fakt bilan bo'ladi hammasi deb. Xo'p. Yana bir ish qilgan muttaham uni ham zuvuki bor bu paka sir bo'lib tursin sal bir anosini chiqaraman uchini chiqaraman seks terminator ekan o'sha imom o'zidan imom yasagan vallomat seks terminator bu bo'yicha yoki ertaga yoki ertadan keyin o'sha vaziyatga sharoitga qaraymiz yana bitta u holat bo'yicha bir informatsiyani tasdiqini kutyapman o'shanga ham qarab o'tiribman bugungi efirimiz mazmuni mocha va ko'cha boya iltus o'zini youtube kanalida bitta video qo'ygan ekan xuddi meni kutib turgandek shuni ozginagina qo'yib berayin. Buni qo'yib berishdan oldin bitta narsani yana bir aytib o'tayin. Mirzohid o'sha Namanganlik bloger yigit qamoqdan chiqqan, 5 sutka qamoq olgan edi. Kichkinagina efir qilibdi, shu efirda ham bir sizlarga ko'rsatib o'tib ketayin. Assalomu alaykum barchaga. Mana nima uchun kirib ketganimni prekrasno tushungan, toza tuhmatga uchraganimni tushungan. Toza shantaj bo'lganini tushungan o'zbek xalqimga zo'msizlar. Xudoga shukr, eslamon chiqib oldim. Orqada qoldi. Ko'pchilik tushunibdi nima uchun bo'lgani bu narsani. Men bir kishini o'zimdan o'zim so'kib tashlamasligimmi? 2 kun oldin qanaqa videolar chiqarganimmi? Bundan keyin qanaqa videolar chiqarishim mumkinligini hisobga olib, bu ishga bo'lganini ko'pchilik tushunibdi, qayg'uribdi. Ko'pchilik onamga telefon qildi. Hol-ahvol so'rabdi. Hamma blogerlarga, jurnalistlarga, xalqimizga har bittaniga kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, tajoningiz sog' bo'lsin. Mana kirib ketganimdan xursand bo'lib, zo'r bo'pti, maza bo'pti. Yil berish kerak edi o'zi asli. Bu edi deb yurgan negativlar. Endi o'zingni os qama. Boshqa ish kelmay qolsalar bo'linglar. O'zingni os olaringlar. Kirib ketmanmanmi? Alloh xohlamabdimi kirib ketishimni? Shuning uchun o'sha turibman. Aytgancha mocha. Endi ko'rasan sen mocha. Kirib ketganimdan foydalan, ha? Ochga ishlayapsizmi? Uyida. Uyiga non tashlab keting, ha? Sen dunyoga qarab qolgan joying bormi, mocha? Birinchidan. Ikkinchidan, Rasul Qo'shirbayev takta deputatlarni olib kelib, shunaqa ko'rsatib, shuni orqasidan pul topadigan bola bu bola, debsan. Mocha. Endi shu gaping uchun
Gönüldüge kelesan Namangan'da. Tonla bozorga görüldü, tekşirildi, soruq soğullu buldu, deyle yöpüldü. Terörizmge karşı kuraş bolası Tonla bozorga kim bogan bolsa hamadan soruq soğullu kıp çıktı. Hama bravozdan bu bana bir degen pül omagan, abirat ogan nasızgen pül berip ketgen. Dep guvohlik berdi. U iş yöpüldü. Endi o'zing aytib yuradigan hadisga o'zing tushasan endi. Tuhmat qilgan odam onasi bilan zino qilgandan ham battar ish qilgan bo'ladi deysan-ku. Xuddi shunga tushasan endi. Chunki tuhmat qilding. Rasul Qo'shirbayev degan insonlarni olib kelib shuning ortasidan pul topadi deb tuhmat qilding. Chunki buni tuhmatligi, hech kim pul bermagan isbotini topdi. U yöpüldü ko'radindi. Onan bilan zino qilishni to'xtat, mocha. Jahongir To'laganov, Rasul Qo'shirbayev. Qamoqdan chiqqanlarda hammasi mocha deb baqirib chiqadigan bo'ldi. Xo'p, Mirzoxit bo'yicha yangilik shu. Qamoqdan chiqqan o'sha 5 sutka kecha kechqurun telefon qilibdi menga. Ferlaga ertaga yoki ertadan keyin Toshkentga boraman, ko'rishaylik degandi. Mayli, aytadiga gaplarim bor dedi. Xo'p, bu bo'yicha keyingan o'larda agar qo'shimcha ma'lumot bo'lib qoladigan bo'lsa, aytaman. Hozir men mana bu Mirzoxitning gapidan bitta narsani tushunmadim. Bozorga nima uchun terrorizmga qarshi kurash bolalari borgan? Shunga tushunmadim. Nima uchun terrorizmga qarshi kurash? Mocha! Xo'p, endi bugungi o'sha aytgan efirim bo'yicha xo'p, mocha va kucha temasini bir ozgina tahlil qilamiz degandik. Boya hali aytganimdek, Yulduz o'zining YouTube kanaliga nima qilgan. Keling, shuni ozgina ko'raylik-da. Bir-biridan mustaqil manbalarning xabar berishicha taniqli tadbirkor el orasida Salimboyvachcha deb tanilgan Salim Abduvaliyev oxirgi paytlarda sobiq bokschi Saidazim Saidaliyevni Toshkent shahriga smotryashchi qilib qo'yishga urinmoqda. Yangi 2023-yilga kirish arafasida Salimboyvachcha O'zbekistondagi yagona Forz Zakoni Bahti Tashkentskidan Saidaliyevni Toshkent shahri bo'yicha smotryashchi qilishga davro berishni so'ragan. Biroq Bahti Tashkentskiy jinoyat olamida yaxshi nomga ega bo'lmagan Saidaziz Saidaliyevga bunday vazifani ishonib topshira olmasligini bildirgan. Smotryashchi, kuzatuvchi, nazoratchi, qarovchi deb o'g'rilar jargonida o'g'rilarning xatti-harakati bilan bog'liq masalalarni hal qilish vakolatiga ega bo'lgan va shaharning ma'lum hududlarida, lagerlarda, otryadlarda, qamoqxonalarda, kameralarda vaziyat uchun javobgar bo'lgan avtoritetga aytiladi. Odatda smotryashchilar Borov zakoni tomonidan tayinlanadi. Asli Toshkentning tibbiyot shaharchasidan bo'lgan Saidaziz Saidaliyev jinoyat olami vakillari orasida Saidaz Medgorodok laqabi bilan tanilgan. O'g'rilar tushunchasi bilan yashaydigan shaxslarning aytishicha Saidaz Medgorodok jinoyat olamida 5 yil muqaddam sobiq MMA jangchisi marhum Murodxon To'rayevga jarohat yetkazganlar tashkilotchisi sifatida tanilgan. Murodxon To'rayev 2018-yilning 26-noyabrida Toshkent savdo markazi yaqinida bir guruh hujumchilar tomonidan sonidan 2 marta pichoqlangan edi. Yulduz manbalari mazkur hujumga 2 sportchi o'rtasida Toshkentda ta'sir kuchini kuchaytirish uchun qonli raqobat mavjud bo'lganini aytishadi. Bir necha oy o'tib, bir qancha shaxslar javobgarlikka tortilgan esa-da Saidaz Medgorodok jazodan qutulib qolgan edi. Yulduz insiderlariga ko'ra, Saidaziz Saidaliyev Murodxon To'rayevga hujum qilishni Parijdan turib boshqargan. Murodxon To'rayev mazkur hujumda omon qoldi. Biroq oradan sal kam 3 yil o'tib, 2021-yilning 19-iyul kuni Bo'stonliqda sodir bo'lgan avtohalokatda vafot etdi. Ushbu hodisa Saidaz Medgorodok obrosiga putur yetkazdi.
Lekin iltuz manbalarga ko'ra Baxti Tashkentskiyni o'z yaqini Salim Abduvaliyev iltimosini rad qilishiga Saidaziz Saidaliyevning Xonto'rayevga qilingan hujumda ishtirok etgani emas, balki uning yomon reputatsiyasi sabab bo'lishi mumkin. Saidaz dindorlar bilan oshqatiq bo'lib yuradi. U dindorlar orasida mashhur Abror Muxtor Ali, diniy bloger Abror Abduazimov bilan juda yaqin. Ko'pchilik shu jumladan Varovskiy Mir vakillari ham ikkalasi birga salafi va vahobiylarni tutib berishda huquq tartibot organlari bilan yaqindan hamkorlik qiladi deb o'ylaydi. Bundan xabardor bo'lgan Baxti Tashkentskiy shaharga qarashni Saidazga berib qo'yishni istamaydi dedi iltuz manbalardan biri. Mocha, suka qayerga aralassang o'sha joy opog'adasinga kiradi-da. Yani ko'chaga ham salbiy ta'sir bo'lyapti seni ism familiyang. Kazaliging. Okalaring bilan ishlashing. Xuddarchi ketaylikda. Ertuzning yana bir manbasi Saidaziz Saidaliyevning noan'anaviy jinsiy orientatsiyasi haqida gap-so'zlar tarqalgan Abror Muxtor Ali bilan yaqin aloqada bo'lishini hayratlanarli hol deb biladi. Vorovskoy Mocha, seni ko'tdagingda iltuz ham bilibdi, qara, kim aytgan bo'lsa. Ertaklarni tetuh deyishadi va ularga nisbatan o'ta salbiy fikr shakllangan. Abror Muxtor Alining noan'anaviy jinsiy ozchilik vakili. Uzun bir telefon kep kaldı da. Baxti Tashkentskiy shaharga qarashni Saidazga berib qo'yishini istamaydi dedi iltuz manbalardan biri. Iltuzning yana bir manbasi Saidaliyevning noan'anaviy jinsiy orientatsiyasi haqida gap-so'zlar tarqalgan Abror Muxtor Ali bilan yaqin aloqada bo'lishini hayratlanarli hol deb biladi. Vorovskoy Mirda geylarni petuh deyishadi va ularga nisbatan o'ta salbiy fikr shakllangan. Abror Muxtor Alining noan'anaviy jinsiy ozchilik vakili ekani haqida O'zbekistonda uzun quloq gaplar tarqalgan, shunga qaramay Vorovskoy Mirda o'z joyini topishga intilayotgan Saidazizning diniy poker bilan og'iz-burun o'pishib yurishi hayratlanarlidir. Aftidan Baxti Tashkentskiy bu holatga ham e'tibor qaratgan dedi iltuz manbasi. O'g'rilarim bilibdi. Diniy bloger Abror Abduazimovning o'zi ham o'zining streamlaridan birida Saidaziz uning bratishkasi ekani u uchun turib berishini faxrlanib aytgandi. Saidaziz eng yaqin bratishkam. Qonga-qon, jonga-jon eng yaqin fidoyi o'rtog'im meni, ukam meni Saidaziz. Zalda birga shug'ullanamiz. Saidaz uchun turib beraman men. Saidaz mana shundan turib beradi. Bo'lmaydi kerak. Saidaz Saidaliyev Abror Abduazimovga uning sobiq biznes sherigi Toshkentlik tadbirkor Nozim Ergashevning o'nlab do'konlarini tortib olib bergani ishoniladi. Sardor Saidaliyev Salim Abduvaliyev bilan juda yaqin aloqalarga ega. U Salimboyning Toshkentdagi Oq uy mahallasidagi hovlisiga tez-tez tashrif buyurib turadi. Salim Abduvaliyevning o'zi 6 yil muqaddam O'zbekiston Milliy Olimpiya Qo'mitasi raisining o'rinbosari lavozimiga saylangan edi. Xalq orasida Salimboyevcha haqida ziddiyatli fikrlar mavjud. Jumladan u jinoyat olamiga aloqador deb ko'rinadi. Amerika Qo'shma Shtatlarining O'zbekistondagi sobiq elchisi diplomatik yo'g'i, faqat bizga tegishli emas, sen mocha bilan tegishli joyi bo'lgan uchun o'sha joyini qo'yib berdim. Pitoh, mocha. Pitoh emasmisan, abijin emasmisan? Proktologda spravkasini qo'yib stol ustiga. Abdulvosit Abdulashur bo'yicha gapir. Faqat sayramada to'xtat qilyapti. Bu bitta narsaga o'tyapti. O'tgan kuni 3 kun oldin efir qilgan
tarixdan ma'lumki, o'zini so'zidan mana keltirayapman, iqtibos keltirayapman, sitata. Tarixdan ma'lumki, barcha payg'ambarlarga nisbatan tuhmatlar qilishgan, haqoratlar qilishgan, kamsitishlar qilishgan. Barchasiga Iso alayhissalom, Muso alayhissalom, Nuh alayhissalom barchasiga o'sha tuhmatlar bo'lgan, tanqidlar bo'lgan, haqoratlar bo'lgan. Jakuyam menga nisbatan xuddi shunday narsani qilyapti debdi. Sen ko'tvacha payg'ambarmasan-ku, payg'ambarmisan? Suka, seni yo qamoqqa tiqaman, yo o'sha o'zingni jinnixonaga olib tiqaman, suka. Endi bu yerda hozir Yulduzni manbasi bo'yicha gapirayapman. Yulduzni manbasi bo'yicha gapirayapman. Nimaga Baxti Tashkentski, Said Azizni o'sha xohlamagan? Nega endi bu Yulduzni manbasi qayerdan olgan bo'lsa? Bitta narsani hozir keltirib o'tyapti. Mocha o'sha quloq bo'lgani uchun va o'sha okalari bilan ishlagani uchun va aybdor, beayb odamlarni kazalik deydi, quloqlik qilgani uchun va bunga mana bu Saidazni ham tortgan degan, endi bu Yulduzni gapi. Shuning uchun ham xohlamadi degan gapni aytyapti. Haqiqatdan mocha kaza. Buni shaxsan tasdiqlovchi menda faktlari bor. Bitta emas, 4ta, 5ta, 10ta. Bittasini aniq bilaman. Qo'qonlik bir efirimda aytib o'tdim. Qo'qonlik bir qori bola bu bilan o'sha diniy yo'nalishda o'sha bahslashgan paytida bu borib gaplashyapti. I u bola diniy bilim bo'yicha makkillatib tashlayapti, bu ketyapti-da. Shu kuni kechqurun yoki ertasi kuni o'sha ichki ishlardan Skarasiyo terrorizmga qarshi kurash bo'limidan maqlajon nima bo'ldi, suli qo'y. Yo uni marazilikka qo'ydim, tirstirda bu. Tarasha deb yotdi, yong'oq chaqsa bo'ladi. Maqlajondan xavotir olmanglar. Keyin o'sha terrorizmga qarshi kurash bolalari Abdushi o'sha qori bola bilan gaplashgan. Ismini ham bilaman, familiyasini ham bilaman. Bu hodisa belus qalaysan, qachon bo'lganini ham bilaman. Yana bitta anavni aytayin, o'sha Fozilxo'ja masalasida bu karillaydida, to'dalanib kellaring bu maydonda yakkayu yagona, bir o'zi mendan boshqa Terminator yo'q, Rambo yo'q, bala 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 bala, bu magnitofonda, bu kutgacha magnitofon kutiga kastani qo'yib turib, shunday bosib qo'yasiz, bo'ldi, valdiraveradi. O'sha yodlab olgan bir xil standartni gapini qayta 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 aytaveradi. Fozilxo'ja masalasida ham yaqaki zapislardan tamoyimni qo'ydim shekilli, Fozilxo'ja chaqirgan, bu bormagan, Fozilxo'ja kelgan, Fozilxo'jani juda bir to'nkelik bilan olib borishgan u yerga. Habib vaqtini o'sha bu Kutbatchani oqiladigan masjidni yonida qilishganda namoz payti bo'lib qolgan. Mana yonimizda masjid kerak ekan, kirgandan keyin mochani ko'rib qolyapti. Mocha buni kelganini bilyapti, olib kirgan odam prikol qilyapti, anavi signal beryapti, shu olib kelishganini. И faqat Fozilxo'jani jig'iga tegib, fohishani bolasi deb, boshqa haromizoda deb turib, uni nafsoniyati bilan o'ynashyapti. Va o'sha nafsoniyati bilan o'ynashgan paytida Fozilxo'ja chidab turolmasdan o'sha sakrab turib ketyapti, savol javob qilaman degan chog'ida bu ko'tvachcha o'sha o'tirib olgan, o'rnidan turolmaydi. Lekin o'zini o'sha kutdan bo'lgan kutmurtlariga buni talatadi. Men isbotini qo'yib beraman. Kiymang deydi. Lekin o'tirib olgan. Ishtonini to'ldirib. Ana
o'rab olyapti ko'tmurtlari. Oldiga yaqinlashtirgani qo'ymayapti. Şagirdler, kutmurdlar, ben bu meydanda yakka özüm deganman mı deganman, oturinglar da tomosha qilinglar. Mujik, rijol qanday gaplashadi, shariat bo'yicha, ko'cha bo'yicha, erkaklik bo'yicha deb turib, sakrab chiqmayapsan, o'tirib turib, tiymanglar, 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 ishtoninga chichib qo'ygansan. Ishtoninga chichib qo'ygansan, o'rningdan tura olmaysan. Fakat bir gap tiyman, lekin ichingda o'y, iltimos, yopishinglar, yaqinlashtirmanglar deb to'g'ri ibodat qilgansan ichingda. Darish ko'ramiz. Kutmurtlaringga nima? Sen bilan gaplashgani boryapti. Kutmurtlaringga nima? Ey, kutmurtlar kutni yonini olgan ham kut bo'ladi. Unitozingni kutligini isboti meni qo'limda. Qayerga borsang bor. Gapiroz, to'g'rimi? Joyida turinglar, joyida turing. Bor bo'lasiz, o'tingiz, gapirdingizmi? Joyida. Gapirmadingizmi? Ko'rsatdingizmi? O'kay. Gapirgan gapini men gapirmaganman, qachon gapirdim deyapti. Mana shuni esa tuhmat qilgansan, mana shu gapni aytgansan. Bir kuni ikki kun oldin deyapti, men u gapni hayotda aytmaganman, qachon aytdim deyapsan. Ketcha. Yo'q, hammani yo'q. O'tiringlar, o'tiringlar. O'tiringlar. Allohni ko'rligi deb tanir, bu odam munofiq. Men Liverpulga keltirib beraman. Bedak kimga bir gaplashmadingiz? He, ochib chaqiryapti. Yaqaki birga bir gaplash deyapti. Nimaga bormagansan? Nimaga bormagansan? Bora olmagansan, kutingni mana u varvarak bo'lgan kutingni stoldan ko'tara olmagansan. Sen rijol edingku, rijol. Mana bir dunyo kuting turibdi poddershkaga. Nimaga o'rningdan tura olmagansan? Ey, kutvachcha. Muzik masubi, ya muzik masligini bilaman. Ha, kutmurtlaring o'rib olgan qara. Uzr menda antenna yo'qoldi. Kutmurtlaring o'rib olgan. Bir kishiga kim nechta kutmurt? O'zingni kutingda o'zing yana qila olmaysanmi? Sen rajol eding-ku. U maydonda Terminator. Demoq masjidida yaqa o'tir, kel. Nima savoling bor? Xo'p, meni mart bo'lib kelsam. Mana hamma odam turibdi-da, shetda gaplashamiz demading. Birdan qishqishib qilding boya bolalarga, aytib turib, chiyillab gala kut urib oldi. Shallaqi kutvachalarga o'xshab. Kutmurtinga o'zingga o'xshagan shallaqi bilan kutlar. Kutmurti kut bo'ladi. Qani senga zo'r tomoshalarni ko'rsatib beraman. Ana qo'yib berdim. Buni rijolligini. Qanaqa rijol? O'shanda ham men buni uyiga borganimda ham u kutvachani o'zini o'likka qilgan, men emas. Men faqat bitta ahmoqligim, o'sha iyun oyida men boruvdim u yerga keldi. Faqat meni bitta qilgan jinniligim, tintakligim, uni ahmoqlik desa ham bo'ladi. Tintakka o'xshab post qo'yganman Facebookga. Mocha, men keldim deb.
bir soat aldım. Bu kelişiden bir soat aldım. Men poz qo'yganman. O'shandan keyin o'sha mana bu Mu'minani onasi, dadalari, xolalari kelgan vaqtida. Nargiza Kazimova fe keldi galalashib qizil kallalar. Achiylab yuraversin. Ko'tmirdilar, keldilaringa. Tasirda aytayapman. Uni tozlaring ko't. Isboti bor. Ana o'shanda bu kutni kelishdan oldin 4-ta 5-ta mashinani jo'natyapti. Ik 02 ga telefon qilyapti, bu kutvachaning o'zi uyimga bostirib keldi dedi. Men podizdan ichkari kiraman, men hovlida o'tirganman. Hovlida o'tirganman, uni ko'chada hovlida ushlayman deb o'ydim. Raz kelyapti, eshikni ochyapman-da. Mocha, onangni palon qilay deganman. O'sha basharasiga o'rtamizda bitta bir 25-30 metr joy bor edi. Mocha, onangni palon qilay, men keldim deganman. Mocha shunday meni ko'ryapti-da, zippillab kirib ketyapti. Orqamda syomka qilishayotdi, ushbu holat faqat baqirib so'kinganim tushmay qolgan yerda. Mocha kirib ketyapti, o'sha 3-tami 4-ta kutvachasi kelyapti. Meni tortib turib, o'sha taksining ichiga, mashinaning ichiga tortishayotdi-da, eshikni yopayapti. O'sha yerda ursam ham, o'sha kutvachalarni tayoq yesam ham, 10 minutdan keyin buni akalari kelar. Da meni qo'limni qayirib, uni arizasi bor-ku, 02 qilgan. Ana shu bilan meni big'illatib olib ketib qolish kerak edi. Xuddi ana bu sobiq deputat Qobil Dusovga o'xshab. Keyin kechirim qilib chiqib ketishim kerak edi men. Bu keyin bayram qilish kerak edi. U boyagi syomka ana ko'rmayapti. Syomka bo'lgandan xabari yo'q. Ana o'sha syomka. Qochib ketyapti. Odamlari ko'plik. Odamlari ko'p. To'xtay-to'xtay bilib chiqsin. Men izidan boraman deydim. Qo'qadida ham burildi deb qoldi. Qaysi sotalar? Men burildi deb qoldi. Bitta o'zi kelmadi, ko'rdingizmi? Aytdim-ku. To'rtta beshta mashinaga bizlarni mashinamiz turgan atrofda chiqib ketolmasligimiz uchun yo'llarni to'sib qo'yuvdi. Mochani kutvachani ulari. Murtlari, boshqasi. Aytganimdek 10 minutdan keyin milisa kelgan. 2 mashin bo'lib. Aka ketdik, bedan ketaylik. Garajda borib gaplashaylik, gumda borib gaplashaylik. Bu yerda o'tirmaylik. Ana ayollarda ham o'sha xolasi, bo'lmaydimi? Onasi, xolalari kelgan. O'shalarni ham olib ketaylik aka deb turib, meni ham olib ketmoqchi bo'lgan. Bo'ldi, o'zimni mashinamda ketaman. Prямой efir ketyapsizlar deb bu negalkalik mashinalarga minsam, odamlar noto'g'ri tushunadi deb turib, yo'lni o'rtasida perkroskadan g'izillatib bosganman. Ular milisalar bilan qo'shilib ketganimda muammo bo'lardi. Bu keyin borib turib, yana ke ruchno yozib bergan bu kutvachcha. Meni uyimga bostirib keldi. Deb. Keyin kechqurun o'sha payt yo'lda 1-2 soatdan keyin bu efir qilyapti. Meni xabarim yo'q. Men uzoqda edim. To uyimga kelaman deganimgacha mana u jakuy kelib turib, 02 qilib, to'palon qilib, baqir chaqir qilib turib ketib qopti. Boyagi mazasiga ko'rsatgan videomdan bu xabari yo'q edi. Keyin kechqurunga boshqa versiyani o'qidi. Men uyda yotuvdim. Meni xabarim yo'q. Mana Sherali kelib turib, pastda to'palon qilib, baqir chaqir qilib ketib qopti deb. Keyin mana buni qo'yganimdan keyin boshqacha sayrdi. Ana shu kuni ham bir kunda men bu kutvachani 3 xil gapirtirganman o'shanda. 3 xil gapirtirganman. Hamon YouTube'da bor bu. 3-ta efiriyim. Lekin bu yerda men bir o'zim bo'lganman. Shu bitta o'sha payt aytdim. Bitta o'g'il bolamiz, ayol kishi yoki qiz bolani olib boraman, u faqat telefonni ushlab turadi. Men o'shanda gapimga turganman. Bir qiz bolani olib borganman.
telefonda uşlap turuş üçün yine. Kiçki yine kısaca. Üstaz kiçki yine yine. Ana şunu diyeyim sen çiçip koyuyorsan. Uzun sen kütletçeni uzun nulikki kılıp keyin yozib bergansan ustimdan uyimga bostirib keldi deb. Va xuddi shu jumlani o'sha seni qora mergan degan kanaling bor-ku, prezidentga, prezidentning qiziga, Komil Allamjonovga va boshqa-boshqa yuqori martabali odamlarni sazoyi qiladigan kanaling bor edi. Ko'tvatcha, mendan qo'rqib o'chirtayladilaring. Lekin isbotni meni qo'limda, bir efiringda yeb qo'yding deganimdan keyin sen o'chirtaylading uni. Ne bo'lishini bilardim va bu harakating bilan sen tasdiqlading qora mergan o'zingdiki, ya'ni senga tegishli yoki seni jamoangga tegishli ekanini. Prosta bir jivachka tashlab oldim, chaynab qo'yding. Men prosta seni mana kutligingda, kutvachchaligingga aytayapman. Lekin bu kishi o'zidan ko'cha yasab olardi. Men mana uni to'liq ko'raylik-da. Abror Saidiz kim bo'ladi senga degan. Poklar poklar uchundir. Men dichkangdan tashlabdi. Said Aziz eng yaqin bratishkam. Qongaqon, jongajon eng yaqin bratishkam bo'ldi. Ujboyagi ulamolikdan, dindorlikdan bir sakrab ko'chaga o'tib oldi bu kishi. Eng yaqin fidoi o'rtog'im meni, ukam Said Aziz. Nima gaping bor? Said Aziz, bazı şunga o'xshagan odamlarni enasini uch qo'rg'ondan kirgizib olaman deganda Said Azizga men ayt meni ustoz sizni hurmat istemadim dedi. Meni ukam bratishkam nima deysan? Libo joyda javob beraman. Said Aziz gapiga javob beradigan bo'la. Said Aziz senga o'xshagan hezalak emas, poklar poklar nom qo'yib olgan. Hezim. Erkaksan, chiq yuzma-yuzga. Erkakmisan ki yüzme yüz birga bir kel deyapti. Birga bir borgan paytim seni 10 ta bo'lib kelgansan. Kutvatcha men seni uyingga bordim. O'sha yerda ham yana onangdan ketdim. Atak seni so'rab olish uchun, "O, onangni palon qilay. Seni so'rab olish uchun keldim" deb hayqirdim. Eshitdingmi u gapni? Pildillab qochib ketuvding. Mana isbotini qo'yib berdim. Kutvatcha 02 qilgan tvar. To'xmatchi. Uka, eng yaqin bratchi. Zalda birga shug'ullanamiz. Bu sportsmen ham yana. Voyak marka. Viu. Saidaz uchun turib beraman men. Saidaz mana shundan turib beradi. Sen o'zing uchun turib bera olding, kut. Men bikitamanmi Saidaz bilan yaqinlik? Yo'q, bikitmayman. Lekin Saidazga ham tuhmat qilgan bu nozim. Saidazga 250 bin bo'minimga qo'ydi deyapti-yu, yolg'on. Libbo joyda javob beraman bunga. Qo'rallar kut. Menga yordam bergin, 250 bin beraman deb nozim aytgan. Keyin qaraylar. 250 mingni bozorni qurilishini tezlashtirish uchun berilgan. 250 ming bozorni tezlashtirish uchun. O'shanda ham sen o'rtaga kirib 100 mingga bitishi kerak bo'lgan ishni sen o'zing 250 mingga ko'tarib bergansan. To'g'rimi, ko'tvatcha? Mocha? Ideologik ma'noda. Menda hammasi turibdi. Ideologik ma'noda. Mana yo'q gap qoraylar. Razbolshiku abror domlamisan, ko'chamisan? Kuchinskiy domlama. Sen Kuchinskiy domlama, sen Galuboy domlasan, kut domlasan. Gey domlasan sen, domlamasan sen. Sen namaz payti yani efirde yurgan paytlaringni ko'rgan ben. O'sha boyagi javlon degan yigit, uchinchi yo'bring bilan ushlab olgan kim? Shohruh, Samarqandlik. Seni kutingni silab o'tirgan payti, namaz payti bo'lgan o'sha payt. Sen o'z namoz o'qiysan, sen faqat efirde o'qiysan, ha? Ana bunday qilib ko'ringlaru, men namoz o'qiyapman deb. Mening abroriylar dinini ummati kutmurtlariga va mashallah og'izdan so'raklari kelib quturgan zombilar. Sen aqling yetmagandan keyin borib ketingni qisib o'tir.
Sen Romalara var. Bak işten giyip agin. Paklar paklar içinde profil koyup agin. Ben küçü fıçanı tanımıyım ben. Seydazlı bilen otursam ben bu küçeden yapıradıkken bolsa tohta diyeyim ben. Seydazlı kulak salardı. O Müslüman bala o. Bura onu hakikaten korkadıkken bala o. Sen yokşagen kemez. Şunu değil mi? Süptek. Tamam. Seydazlı küçanı balasımaz. Seydazlı Müslüman bala. Seydazlı zeytedi. Küçe... Hukumu bilen, hukum kıyan adam imandan ayrılıp kaladı mıydı benden sonra da? Yerde gitti kara. Koçanın hukmu yok. Oşu koçanın hukmu yem şeriatki muhafı bu da şeriat buladı. Sıtek bilmeyen nasıl garılaşma. Nazım masalasına yetip koyayım. Bana bunu niye buna kazık eğlendirdi? Sen Kuczynski misin? Kimdir yazıp da Kuczynski domlisin. Moça, Kuczynski domillasin. O'tkaraqa assalomu alaykum, yaxshimisiz? Kuczynski domillasin. Birga-birga kel, chiqasanmi deyvorardi. Ey, kutacha. Mana bunga borolmagansan-ku. Mana. Uchinchi xotini Saodat. Çak davay. Çak. Çak. 02'ni çakır davay. Çak. Kim bu? Çıkıyorum ya. Ben o hatırı yemeye deyip de o 02'ni çakır deyip. Çünkü bu 02 kılışını bilet de. O ayol kişi bulup durup ostonenge bora yaptı. O kudretçe çık bekka deyip. Davay yana 02 kı deyip. Bu yazıp bir ya uşa. O'zini sobiq xotinini ustidan yozib bergan terpilarni qilib. Ayoli kishini ustidan yozib bergan. Bu yana erkaklar bilan gaplashaymiz. Romal kiyib ol, va va qilib. Mana endi men iloji bo'lsa bugun so'kmayman. Iloji boricha. Baxmal ishtonni yechda keyin ko'chaga chiq. Mana mana bu yerda sen o'sha atlas ishtoningni yo baxmal ishtoningni kiyib romalni o'rab olib turib ikkita xotining malikamini muzayyanani orqasiga yoshini olgansan. O'shanda sen chiqolmagansan. Chiqolmagansan mana. Kim bor? Chiqinglar. Sanmi xanimani bolam o'lganini gapirgan, ha? Sanmi? Sanmi xanimani bolam o'lganini gapirgan. Ha? Sanmi? San. Sanmi xanimani bolam o'lganini gapirgan. Ha? Qo'yam deyim chiqalmagansan. Ostonangdan chiqalmagansan, kut. Ostonangni men bunda dalish qo'ygim kelmadi, asabim qashib qoldi. Ostonang, o'zingni ostonangdan chiqalmagansan. Mana bu ham seni hamma teshigingni teshitaylagan. Ayol kishi bu turib teshitaylagan. Borgan, u onangni palon qilay, chiqib yaqqa deb. Sen nima qilgansan? Sen nolikki qilgansan, keyin yana ustidan yozib bergansan. Ma'muriy qildirgansan. Akalaringga ayt, ayol kishi. Buni sen o'zing gaping bilan aytgansan ham, "Ha, yozdim, qildim, ma'muriy qildirdim, yana bir marta qilsa jinoiy qildaman" deb. Kut. Qanday qilib sen kutmassan? O'zing aytganda ideologiya bo'yicha ham kutsan. Pajizninni ham kutsan. Sen galiboysan, mocha. Taka men 3 yigitingni bilaman. Abdulvosit, Abdulashur va nihoyat hozircha men bilganim Shohruh. Nimaga Shohruh bo'yicha qo'shnichilik o'zingda rasmiy munosabatingni bildirmayapsan? O. Shohruh yolg'on de. Nimaga Shohruh bo'yicha tiling ko'tinga kirib ketdi? Ey, ko'tacha. Ay, o. Ey, ko'tmurdlar, so'ranglar. Unitoz. Ana u Jaku yana to'xmat qilyapti. Sizni qanaqadir Shohruh degan, to'lisiz Shohruhni qilgansiz, to'lis Shohruh sizni qilgan. Kim qildi bilmaymanda, lekin bir-birini qildi deyapti. Shu bo'yicha rasmiy munosabat bering deb so'ranglar. Nimaga Saodat bo'yicha so'rib, Shermurdlar bordir so'rayapti. U mana Buxorolik Saodat bo'yicha gapir desa, juv kelib turib, boyagi alqasosi minal haq Shohruh Qiyosov degan o'sha bloger profil Dodaxo'ja
yana kim? Xoyinlar ovchisi. Ular kim chaynab tashlayapti? Qilib turib. O rejolku, ey. To'rtta fake profil. O'zini ko'tini o'zi himoya qilsin. Ya men tushunmayman-da, ana o'rik, o'sha ana xoyinlar ovchisi, Shohroq yozib degan profil, alqasovsi minal haq. Nima? Sizlar uch kallali ajdar xoyu, ko'tlaring bittami? Uni ham ko'tiga javob berasizlar. Nima uch kallali ajdar xoy bo'lib turib, o'sha ko'tlaring bitta bo'lsa, ta o'sha bitta ko'tni himoyasi uchun tashlanasizlar. Keyin kecha Facebook'ga o'sha Shohroq yozib degan profilni, o'sha Samarqandlik bloger degan profilni topib turib, men qo'yganman, borib so'ranglar. O'zini rasmini qo'ysin, agar mart bo'lsa. Keyin borib so'rashgan bolalar. Rasmingni qo'y profilingga desa, men ham mana aytganini qilavermayman deb anoq qildi. Demak, o'sha Shohroq o'sha. Buni ko'tini silab, itarib yurgan. Va shuning uchun ham bu yonini olib turib, o'y postlar qo'yib yotibdi. Dot, voy, unitoz, unitoz qilib. Ey, Shohroq. O'zingni rasmingni qo'yib ta ko'raylik. Ey, o'sha ko'k jigulini oldidagi senmisan? Ya o'sha emasmisan? Soqollik. Soqollik bachcha. Agar o'sha bo'lmasang, rasmingni qo'yasan. Bo'lmasang, sen o'sha sensan. I bu bilan erkaklarga o'zicha vizif tashlaydi. O'zidan ko'chaga savob turib. Men ko'cha bo'yicha hali gapiraman. Bu hozir buni faqat ayollar chumoq qilgan. Buni faqat ayollar chumoq qilgan. Nima? Galoboylar ayollarga yoqmaydi. Ko'tlar yoqmaydi. Pastelar o'ziga yarasha. Ayollar makkillar ekan. Bittasi Yulduz Usmonova. Bittasi o'sha Barno. Bu Barnodan nimaga qo'rqadi? Men aytgandim. O'sha Sarvar degan, adashmasam Sarvar edi. Yo Sarvar yo Sanjar. Yo pamoyim Sarvar. Sarvar buni makkillatib, nakalini qo'yib, opa-dadasinikiga tiqib taylab, itdan battar qilib urib videoga olgan. Buni, yo'q, yolg'on desin. Sarvarni tanimayman, Barnoni tanimayman deb. Kecha. Lekin yo'sa nima bo'lsin, hurmat qolsin. Men munofiq emasman, deb sharlaqlik qildingiz kecha. Nimaga bugun hozir mana shunday qilasiz? Sharlaqlik bo'ladi. Lekin sharlaqlik qildingiz kecha. Xafa bo'lmang. Samimiy gap aytolmay yuragimdan aytolmayman. Mana bilasizmi? Men hozir sizga dushmanlik qilmayapman hali ham. Siz shuni bilasiz, aqlingiz yetyapti. Barno menga dushman bo'ldi. Chunki men sizga Конечно, men sizga telefon qildim. Olmayapsiz. Olmaganingiz uchun. Menga qarang. Avrora aka, men sizga kecha aytdim shu gapni. Qilmang. Avrora aka, men sizga dushman emasman, hali ham do'stman. Agar hozir va hozir bittasi, menga qarang, Avrora aka. Bunaqa gapni tushunmayman. Men xato qilyapman. Mani hech kim to'xtata olmagan. Men uxlamaganman, kechasi kunduz uxlamaganman. Nimaga o'sha ish menga qolsiz endi? Sizga qilganingizda, sizga bo'lganda, Avrora aka, nima uchun mani aldingiz? Men qo'rqdim. Men qo'rqdim undan qayta to'g'risini. Va menga qarang, erkak kishisiz, mard bo'ling. O'sha rahmatlar bilan ham menga bordim. Nimaga siz qo'rqib turib, bitta Zainabdan qo'rqib turib, mani bunaqa tikib yuboryapsiz?
yaptılar. Onu tozlarını koruyapsam kalbiye geçirdim sonra yaptı. Eğer siz şu işi kılıyorsunuz bu şey, mağazınızı bana prosto da hiç kim doktata olmayın. Sizi onu izlediğiniz hiç kim doktata olmayın. Sizi karşı çıkıyorsunuz bu hiç kim doktata olmayın. Lekin eğer mağazınızı düşman bugün takdirimde. Eğer mağazınızı düşman bugün takdirimde. Hani iplos putlu işle bile. Hani o adamda hesaplamayayım ben diyen adamlarım var o. Notur yüzde. Ule notur ule. Adeşkeller bile diyen adamlarım. Şu adamlarım bile dost bulamayayım ben size karşı çıkışıyor. Ben bitti uzun bu küçüğüm bitti. Sizi joyizgi sindir et sindir bu kız boş ki bitti uzun. Mertlerce ben sizi kılı olayım o iş için. Evet abla. Bana kimi? Beni düşme hakkımı ya o izgi. Hoklamayayım ben. Çünkü siz mi hoklamayayım ben? Ne mi için? Ben sizi hazırat şogirdleri, yok ki bu ilim aklı dipmez. Uşu bitti ona kamez. Kaç ondur ben sizi için dost bulayım ben? Tezgarı düşman buluş koklamayım ben. Açandır ben sizi için hakiki için kongülden zorunu veriyorum. Dost boyan ben sizge. Şuna kadar dost boyan insanım gibi. Hey, kutmurdular. Kutu bitti ajda hamurdular. Şantaj mantaj değil mi? Bana onu tozunda avazı. İlanıp, yalanıp. İltimas etken. Bu medyaga mı seyredi? Sütke birsin beni. Bir kumaz bir kumaz gelip düşman. Ben bu kolajı hoklamayayım ben. Uşan için kımayayım ben. Atak siz olduğunuzda bana, ben olduğumda sizi hiç ne kadar var. Hala postumda sizin için oturacağım ben. Hala postumda. Vallahi yıktımaz mı? Gezler var yet kızma. Siz ben gene ne kovut ver olsun ben size. Ben sizi 3 günden buraya doğum ben. Zeynep'i ben gittim. Yolun gapları bir. Cevapım kaytarmalım. Ben sen gittim ben. Aldık bir o cevap kaytarma. Cevap kaytarma. Seni sende yeni bilmeyi bu. Bıradı. Siz ne kadar olsun? Ne kadar olsun? Abrol ki buldu kliğinde oldu. Ne megiye bilmeyiz oldu. Buldu stop bile. Hop. Bence karen demeyi kutu yüzacı yolgancı yıkısızım geyem. Niye yolgancı yapırken? Samimi bulun yolgancı bulmayın. Etkensiz Müslüman adam yolgancı bulmayın. Doğrudu. Duruz yanma kabul kıyım dediyiz doğru mu? Ne megiye de namına koz yana. Ne megiye. Ne megiye ki buydu yıkıyan şerlemeyi. Hatiniz oldu kılız. O kabahatı rekordu değil mi bu yana? Hatiniz oldu karlı otu deyiz. Ben ucuzi tepeye koyayım. Ben paski koyayım. Ahır babır bildi ki. Uyuz topu lan buldu. Gidiş doğranızında topu lan tutacağım Malik'e. Ben yine şu tıbak oldum. Ben yani abrolu ki. Hoklamayayım ya. Siz pravilin odamızı. Ne pravilin? Kanak ben sizi kaldırmayayım ya. Siz doğrulamayayım mı odamları? Ben uzun mu doğruluyduğum hancı işim var. Uzun mu uzun doğruluyduğum hancı kemçiliğim, hancı nüksanım var. Fakat ben yine sıbeten bırak iş kımayın da olma. Ben onu hata kıldım da. Sen yıkayım mı oldu? Sen yıkayım mı oldu? Sen hata kıldım. Geçemez. Doymuyor işte. Ravişte, kuptan bura. Ben sizge yomurluk kımaslıgım için beni uzundan çıkarmayayım. Ben getirmeyeyim. Beni eşliyim. Beni nomusumun üstüde eşliyim de olma. Oğuz izi uçurayım. Beni aldı olsuz. Yine siz o yüz buna sohbetki kırış olmaz. Şuna kadar cahilim çıkıp sizi bir yoma kurtturuyor. Horlatıp. Uçurayım oğuzası ona kadar buradan uçup kalıyor. Uçuracak. Nemega orqasi bu yotibdi. Kutmurutlar diqqat bilan eshitamiz. Sizlar uchun qo'yilyapti bu. Endi ham yana aytolmanki, Abror aka, balkim qaysi odam de qancha bitta to'g'ri gap gapirarlar, tan olarlar, tan olish bu bilasiz, mana katta narsa. Yo, men aldamadim. Yo, unaqa emas deb turgan odam tashqi qiladi o'sha ishini. Odam ichida his qilish kerak noto'g'ri ish qilganda, tan olish kerak deb bo'yniga olish kerak. Noto'g'ri ish qildim deyman. Noto'g'ri ish qildim, barmo, men seni aldadim. Aldamayın dedi. Kimin şu iş kimin dedi. Geçip kırdı projeksi. Tuhmet olsam ona iş kimiyim ama bunu ufak alasın anda iki karıştırılım mı kıldım ne? Bu düşe sahipken şey nur tıpoy boy ucu ucu. Siz geriye ben ge. Yok kabuğuma gelirdim. Kına gelirdim bir şey. Kim kıldıyız? Kabuğuma gelirdim bir şey. Yok hata kıldım. Sahipken gel kulağımda durdu. Kov nasan bol kılama dedim. Bol kılıyken telefonu o yerim yok. Yana aldı olsun. Yana aldı olsun. Kurosma bana. Ben yıkarım. Yine etmem, bir gün düzlük kılama, eşti yok, ben size eşti miyim? Ben yıkarım, yolun eşti, tabım yok. Buldu, soldat mı? Siz bile bir kılsarlı soldat bile. Buldu, oğaz izi uçurayım. Buldu, stop. Ben yapıramam ben. Stop, buldu. Yolun yapıysa, uçuk uçuyla yolun önceliğe gel. Yıldız İsmanova. Yıldız, yapsak hele gel bu kutu. İşin eşek oğruligiden pas, aslıdır. Bu şer'i mizanda et yapın. Koklasan, koklagen cöydüm, ispatlar diremen şer'i noktayı nazarla. Lan seni koça tilinge,
Yani o tarçelerin içindeki mizoninge tükürüp koyacağım. Tükürüp koyacağım. İlk günden keyin, üç günden keyin. Uşa sohbetteyim aittim ben. Yıldız Usmanova doğrusu da gapirgen gapimni orası da kopal muamele bu ketkenliği ve gapimnin akıbeti de Yıldız Usmanova'nın faaliyetinden taşkarı şahsiyetige hakaratamız bazı gapler bulup ketkenliği bana kop sohbetlerde başkalarda yazılarda görünüyordu. Ben bir erkek sıfatı da uşa şahsiyetige tegip ketkenliğen gapler için özür sorayım. Yıldız Usmanova bana hazır o sohbette sansırap yapırgandım. Şimdi o şey sansırap yapırgandım. Hem hakaret sıfatı da talkın kılınmasılık için. O şey sansırap yapırgandım için hem huzur soruyman. Huzur soruyman. Huzur soruyman. Huzur soruyman. Huzur soruyman. Huzur soruyman. İyisi. Bana bu ayarlarda iştahının orası gibi uğranışıp kütten batlar mon chiqib. Ha Mirzoxit qalaysizlar? Mirzoxitdan keldim. Kutdan battar chumon chiqib. Rasvoyi olam bo'lgan bir kutvachcha, galiboy vachcha. Ha, sen. Kutvachcha, galiboy vachcha. Sen mana u gapni gapirayapsanmi sen? Ha, bikta mana Saidaz bilan yaqinlik. Lekin Saidazga ham tuhmat qilgan bu nozim. Saidaz yaqinki so'rab ol degan joyga dedi. Yaqinki kelolmaysan deb. Keyin qaraylar. Ideologik ma'noda. Menda hamma narsa turibdi. Ideologik ma'noda hamma narsa turadi. Bo'l, ishton kiyib ol. Poklar. Oh. Sen aqling yetmagandan keyin borib ketingni qisib o'tir. Sen romalara var, bak işten giyip agin. Paklar paklar üçün de profil koyup agin. Ben küçü poçanı tanımayım ama Saidazı bile otursam ama küçüden yapıladık. Yakki, erkeğim sen. Mucukça yapılaş olmayısın. Bana bu mu ayarlardı ki gömpeydi de özünde ostanından ötelmeyip onda pampers giyip romalda kalın kalın başını uğrap Atlas ishtonni kiyib, ichidan pampersni kiyib chiqib qo'ygan bachcha sen gapirayapsan erkaklik bo'yicha. Men seni uyingga borgan paytda meni ko'rib, yuraging yorilib, qochib ketib, 02 qilib kutvachcha. Yana chiqib turib, meni uyimga bostirib kelib, 02 qilgan degan kutvachcha. Yana ustimdan yozib bergansan, bilasan-a? Keyin yig'lab chiquvding. Men buni ustidan yozib berganman. Janob Adliya vaziri. Nega bunga chora ko'rmayapsiz deb chiqib qo'ygan. Qamoqda paytimda ham tudang bilan yozgansan. Undan oldin 8 mingdanmi padaranganlanadi 10 mingta kutmurting yozgan. Ustimdan yozgansanlar. Tudang bilan Facebooklarda yozgansanlar. İçki İşler Vazirliği, Adliye Vazirliği nima deb yozib kelgansan. Nima bo'ldi shular? Ey kutvachchalar. Tepilalar. Tuda meydoning bilan. Tepilamasmisan? Sherali Komilov ustidan yozmagansanmi? Bir emas, ikki marta yozgansan. 10 advokat yollading, qani 10 advokating? Bir marta ham shu basharasini ko'rmadim, shularning borligini bilmadim, o'zing sayrab chiqding. Har birta qilgan ishiga 10 tadan advokat oldim deb karillading. Qani 10 advokating? Ay, erkak parvar. Mana bo'yicha qachon gapirasan? Assalomu alaykum Sherali aka. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Zo'r aka, chaqirib qoldi kulkingni mana bu yerga. Aloqaga chiqsin degan ekansiz, mana Vatto degan kanal adminiga. Shirinlikim o'zi oldindan YouTube chiqib yozdim, chaqa o'qimayapman. Aha, YouTube'da chiqarganman aro nimada? YouTube'da. YouTube'da ham turgan. Ano itdan tabagan so'kiradi mana hamji. U nima? Uni qayerdan taniysiz siz? Eshakni? Bizda bir ismingiz nima deb? Xorazmdanman deb bir audio tashlagan ekansiz o'sha kanal admini o'sha so'zlashuvlarni menga tashlab berdi-da.
Javlon Malikov aka. Aha. Xorazm qayerdan? Shavotdanman. Aha. O'zlar nima bo'lgan? Shuni aytib beringda, keyin beradigan savollarimni aytaman. Yachaman. Stajirlik qilaman Toshkentda 20 yildan beri. Aha. Armanda firmada ishlab qoldim, mana chatnidan ish olmagan payt firmaga bu itdan tarqagan nimada xaroma nimada turardi, uy boradi. Osha 3-4 yil qilganda ben bir tane bir sağ kardan okuyayım ben. Kuhmet kuyayım. Bastırıp var yiyen bu. O şata ben o şekilde valik ödeyeyim. Yatırıp kalırsak o gün attım da. O şata sana kalırsak şahsız diyeyim. Bolanı sorayım. Kıçayım kıçkata yatırmayın. Değil mi bolanı? Bu ahırgı padez mas mı? İşleyen bombingiz. Padezi. Çap tamamdan kıygen de, çap tamamdan soplagen de ahırgı padezdaki uymaz mı? Eke o 2-3'te büyük var o ülkede. Ben yakında hani bir akran bilen gitmezsem bu ülkelerini satıca koydu dedim. Hani izinizde burada chatta yolladım Premon'a ikisi gelinizde. Ben kim bilgen ben siz önce Facebook'ta Premon'u kılıp Kim'i ne geç oylarken YouTube'a doğru mu? Ha. Kim o şey takım için Mons var mı? Kadesi o taraftan kirlesin. Bilemem. O şey Mons'tan ötedi de yenge. Takım için Mons'tan sekere çıkanızda 10 golda tüyüye çıkarız. Bilemem. Akeş mutlaka ulan ciyanım. Böyle bir yüzge küçüğü gebirişken bu ne kadar ne kadar. Ya bu günler sana real ne etiyor? Yoksa ciyanım çakır kol. Tavayla sizin kimlerine karayın dedi. Ama kürtüme sınav sitelen oturuyor ki ben öyle sakal koyan bana sakal koyan. O yüzden bu dindar. Akeş bizlerim ben özüm beş vakit namaz okuyan da onu hibat kıtırlayan da olur ki bal hakikaten getiriyorsun. İspatlarını okuyamam. Bu fakat gapirsin de men hiç kanaka şahlıkta tanımayman, hiç kanaka xorazmlik javlon degan usta jiyani bilan uyumda işlemegen degan men bunu gapini kutayapman. Maça kaçan gapirasan? Şahlıq boyunca. He, kütletçe. Rıccal. Şahruh kim kutingde silagan? Moça. Namaz peyti. Namaz peyti kutingde silatıp oturgansan. Kutvacca. Moçanın kutmurutlarını ham kutlarını praktolikte kurs açış gerek. Kut diye onda bile kut bulundu. Yıl tuzam. Bu yana olsa yetip çıkıp. Bunu bana şuna kadar bunu o zaman yine onu tanıdım. Siyah olan. Cinsi ana o boyu içe şuna kadar anaları var. Halk orası şuna kadar yoradı. Kuça boyu içe bu pituh deyiladı yap. Çünkü pituhsan moça. Pituhsan. Abi jinni pituhsan. Pituhmaz mısın? Praktolukta hüccatını kursat. Sen kanunlarla amal kılasan ki. Şeriat emas, qonun bo'yicha ishlaysan, to'g'rimi? Manzura, sharmanda yer ko'tarib turganiga bularmi? Endi nima deysiz? Qonun bo'yicha bo'lsa, davay, qonun bo'yicha murojaat qilasan ichki ishlarga, akalaringga. Ana u Jakuy Tintak meni ko'tlikda ayblayapti. Men O'zbekiston Respublikasi qonunlarini hurmat qilaman. Qonun asosida uning gaplari to'xmat ekanini isbotini qilib, uni qonunda belgilangan me'yoriy hujjatlar bo'yicha javobgarlikka tortish uchun amaliy yordam qilishingizni so'rayman. Deysan, keyin ular seni proktologga olib boradi. Lekin men bilishim kerak o'sha borayotgan kuningda bitta odamimni qo'shib beraman. O'shani anonsida ishtirokida kutingni tekshirtirish kerak. Kutingdan keladimi shu ishni qilish? Qonun asosida. Mana so'rab ol, men so'kdim. O qancha so'kdim seni. Ko'chadan kelasan.
Xotinlaringa, o'zingizning xotinlaringa turib berilmagan ko'tvachcha. Sayda aziz uchun turib beraymiz shu kishi. Sen oldin o'zingizning xotinlaring uchun turib ber, mana xotinlaring Saodat. Xo'p, kim? Umina. Ko'tdan battar qilgan shulardi-ku. Shular seni chiqardi, shular sheraliga berdi hamma ma'lumotni. Nimaga? Erkak sifatida qondirilmaganing uchun. Erkaklik qila olmaganing uchun. O'sha ro'zg'orni ushlolmaganing uchun, kutliging uchun, shallaqliging uchun tishlab tibar qilig'ing boyagi eshakka o'xshab, itga o'xshab qilganing uchun. Yana sen kutganmi dindan gapirish? O'zingni payg'ambarlarimizga tenglaysan, haromi. Bitta qumorvoz va bitta fohishani bolasi nima yasab tashlayapti o'zidan? Hech gapimga javob beraman, shunaqa qilsam. Mana yana qog'ozga o'ralgan holda haqorat qildim, isbotim bor. Otang qumorvoz bo'lmaganmi? 5-10 martalab onangni yutqizib qo'ymaganmi? Sen ko'rib qolmagansanmi? Shuni orqasidan butun ayollarga nisbatan nafrating yo'qmi? Hamma narsa o'zim nom bilan taylik. Yoz. Ustimdan. Yana. Uchinchi, beshinchi marta yoz. Qani nima bo'ladi? Yoz ustimdan. Ko'tingdan keladimi yozish? Xohla. So'ravolguncha mana shu nechta shans berdim. Bu tentakni gapiga ishonib so'rab olayekan deb o'sha qishloq tayiga bilan ring yasatman men. To'rtta forsinkani qoqib, atrofini ip bilan aylantirib. Kelishingda, yeyishingda, ichishingda, gazingda, benziningda ko'taraman deb aytganman. U Facebookda turibdi u. To'g'rimi? Turibdi u. O'shani yo'q deydiz, maydaqa kelishing kerak. So'rab olish uchun Toshkentga kelasan. Toshkentga kelsam-la ko'tvacha qo'shdi. Birodarlar, hech qanaqa ring bo'lmaydi, bu provokatsiya bo'layapti. Yana Ahmad Sila, Rahmat Sila bir tin qilding ana shu zanimatsa qilganlaringni ham boshqasini ham. Ey kutvacha. Senga qolgan din. Kutvachaning oxirgi qilgan qilig'ini qaranglar. Galiboylar kepkasini kiyib. Bul kallasi ketyapti uni. Buni qara. Eski kallaga yangi stildagi salla. Eski kallaga yangi salla mana. Ey, basharangni urray. Eshakkanga deydi-ku. Eshakkanga. Pillaras. Endi ko'cha-ko'cha naqlayotganim. Bu oldin bu kirmagan temasi qolmadi-da. Elim fan bo'yicha ham bu kishi boyagida Peri Komil, Unitoz. Olimlar olimni, donolar dononi, hamma narsaga aql yetadigan 5 yoshligidan butun Chust tumanini shashka shaxmatda ezib, otasi teng odamlarni yig'latgan 7-8 yoshda butun Namangan viloyatini yutib taylagan shaxmat bo'yicha grossmeister. Fizika fanlari nomzodi, ximiya fanlari bo'yicha bilimdon. Abadiyat bo'yicha bilimdon, falsafa bo'yicha bilimdon, sapsaqa bo'yicha bilimdon, astronomiya bo'yicha bilimdon, geografiya bo'yicha bilimdon, hamma joyda inasiga tiqding sen. Aljirab, shizik biladi. Dini ana bo'yicha ham mana to'rtta narsani yodlab olgansan, lalay lalay lalay, laqay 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 qilib olib qochayapsan. Arabchani ham xuy bilasan. Arabchani ham xuy bilasan. Turishdi qara bular, turibdi qara. Sümbilaqa. Mana bitta laqab ketdi senga, sümbilsan bugundan boshlab. Tezak mulla, baqlajoni, sümbil, hangi, mocha, karkidoni. Ming siki laqabing ham ko'payib ketdi.
odamlarga laqab qo'yaydin-ku ket. Çoğuyan uyan bitti hezimlik bu sefer. Ben hiç kimmesin o huyuna koymuştum. Orkadan yapılı işittim ben acaylar. Sardor, ayıta yaptım. Yana da yürüyen bu olanı yapı. İştinler ya, şılıp. Ha bu ben hep burası şopurumuz. Hep burası. Bu bir dara sanki pürlükün popmeyi acaylar. Hoşça iştiyorsan bir şey edersin. Kara Sardor'a ne yaptı seni? Bu sıra bayağı stratejilerin gibi. Yomonlash kerak edi-ku. Bu men hay prost shopirimiz. Hay prost. Bu pitara sanga pullikim pop bergan jalab. Gando yo joydan oyiga 10 ming oyiga olasan, to'g'rimi? Yo joydan jalab. Ha, olib keldimmi jotga? Ha, olib keldim. Arxada yana reklamasi bor edi jalab. Prosta bitta promo yoqsa berish 10 ming berish kerak edi. Okey, mashina qanasadan nechta tort bera olmandi? Nechta soqqali deyman bo'ldi. Nechta? Hech qaysi chiqarib bergan yo boshqa yo'q. Faqat orqadan jalab. Ha, bo'ldi bu og'a, ha, beraman. Sımbıl. Sen pulu yaman görürsen ki, o kadar kılasız Amerika doları mı? O LGBT'lerde doları da o. 10 bin olarken sanki bana pidaraz de yaptı, o pidaraz de yaptı, gandon de yaptı seni. Ya bunu başı da adam kıyken, o işte Sardor deyken yigit buladı. Bunu can kuydurup, kanı kaynaşı da o bor. Sebap bor. Çünkü bunu adam kıyken, bu itten batter, kutten batter bu halı, bu toğuluk bana bu ahli ilim, pir kamul, bütün o bu içe. Yine aslında giden akıllı bu şükkanı bu anı, o karalar açılmayken içe. Bu bitta gapi bor, men buni oldin qo'yib beruvdim-ku, o'sha Telegram kanalimda ham bor. Bitta yirtiq tursuk bilan keluvdi oldimga. Men buni odam qilganman. Karkidonda uyida yemagan ovqatlarni yedirganman deb gapirgan bola. Xurshid orqali bunga lakshayapti, bu orqali Xusrovga chiqyapti, Xusrov orqali Said Azizga chiqdi. Bo'ldi, bular Xurshid ana qamoqqa kirib ketdi. Buni mahanatsa buni boyagi yo'l-yo'rug'ini qilib turib, men bu bo'yicha o'tgan safargi efirlarimda aytganman, nima uchun kirib ketdi. Ana u sxema buniki. To'rtta boyagiga qarindoshlariga otasi, onasi, xotini, kinoyisini nomiga yatta ochirish planini bu aytgan. Bu kredit oldirtirgan. Bu o'sha kim angrellik tadbirkordi. Uxlatgan. G'ofir akamizni uxlatgan bu. Lekin ana o'zini uyiyapti sovug'ini. Nimaga hamma joyiga qo'l qo'ygan? Hozir u bo'yniga olmasa, yo'q, men qiluvdim. Ota-onamda aybi yo'q. Men o'sha qamalmasdan oldim. Men o'zim ham hali ichkariga kirmasdan oldin aytdim. Bu yerda otang kiradi, onang kiradi. Kinoyin kiradi, xotining kiradi deydim. Bu borib hammasini birdan bo'yniga olyapti, lekin hozir to'rtalasi ham ishtirokchi chunki yaqda qo'l qo'ygan bular. Otasi, onasi, xotini, kinoyisi qo'l qo'ygan. Va qamalmaydi, bu hamma aybni bo'yniga oladi. 3 milliard 200 ni bu bo'yniga oladi. Endi hozir tergov ishlaydigan bo'lsa, yo'q, mana bunga o'shaga berganman desa, bu berganini isbot qilibsa, qilib beradi. Lekin bu kutvachani qo'li bor. Yani yanında yürgen adamlar da kutkıp taşılıyordu. Ben bilmeyim ben, tanımayım ben. Hani ketti. Bu riba kıptı. Mümkünmez narsanı kıptı. Battar bulsun. Kıyamette gaplaşağımızı da gaplaşı uğrağımız. Söz oyunumdan çıkıp gitti yaptı. Sardor diyeyim, bort biri yaptı. Said Aziz'e çıktı ki. İşte Said Aziz'den bu zorluğa çıkan ki Said Aziz'e bort biri adı. Said Aziz'den yaxshi bola bo'lmagan, boshqa bo'lmagan, bu uni odam qilgan bo'lib qoladi, bu kutvachcha. Kutda ana u yo'q, prinsip bo'lmaydi. Bu hozir o'sha mana bu kar-kar qilgani bu millat uchun, bu ummat uchun, boshqa-boshqa. Bu Erdo'g'onni so'zlari, mashhur-mashhur odamlarning so'zini, sitatalarini o'ziniki qilib oladi.
Senatda Turetskiy mafiyoz bor edi. Kim edi? Sedat. Sedatmidi? Sedatmidi o'sha gaplarini qo'yib olib. U oxirgi paytda meni gaplarim deb kuntabacha aytadigan bo'pti. Menga Jakuy kerak emas, bu Jakuyning orqasidagi qo'llab-quvvatlab turgan akalari kerak deb. Jakuy Bruzi, Bruzi seni ilang ketqiyapti. Bruzi. Chunki nimani men isbot qilib berishim kerak edi, sen unchalik kuchli odam emasligingni, itdan ko'tdan battar odamligingni, unchalik vahima emasligini men ko'rsatib berdim. Bo'lsa sen quloq eding, senga qarshi chiqqanlarni akalaringga aytib turib, Sedat Pekar, rahmat sarvar ekan, o'sha mafiyoz gaplarini qaytaradi. Meni aytgan gapim deyap, boya senga surprizim bor hali qarab tur degan gaplarni qaytaradigan bo'lgan tutuq qush. Keyin buni akalari kerak endi bu bo'yicha uni qilib bo'ldim degan gapni ana qilyapti. Oldin ham quyamni yelmagansan, bundan keyin ham yelmaysan, mocha. Senga emas. Qamoqda paytimni saqlab, qo'lingdan kelgani ariza yozish bo'lgan. Qo'lingdan kelgani ariza yozish bo'lgan. U ham nima bo'ldi? Hech narsa bo'lmadi, ko'rdingmi? Chunki men aytdim, bo'ldi, davay olib kelinglar mochani. Mana 20 ta narsa bo'yicha. Bu kut. Buni kutligini aytganman. Da. Bu kutmas deydigan bo'lsalaring, meni tuhmatda ayblash uchun buni kutmasligini chiqarib berasiz, prokurorlikka olarasan deganman. To'rtta xotin mumkinmi O'zbekiston qonunchiligi bo'yicha? Gap yo'q. O'rtoq prokurorlar, o'rtoq tergovchilar. Menga yozib berasizlar. Menga yozib berasizlar. Buni anonsini. Hozir bir minut. Anonsini. Menga rasmiy e'lon qilasizlar. O'zbekiston qonunlariga tupurganmiz. Shariat bo'yicha seni so'roq qilyapmiz. To'rtta xotin mumkin. Tupurdik prezidentni farmoniga, gapiga. Biz shariatni bo'yicha gaplashamiz deysanlar. U to'g'ri qilgan. Malika, Muzayyana, Saodat, Mumina. Yana ikkita xotini bor. Kutvachi Harromini. Bitta xotini bilan gaplashaveribman men. Dahshat gaplarni aytib beryapti. Ey kut, xotining bilan gaplashyapman. Shu xotinlaringdan bittasi bilan men gaplashib yuribman, mocha. Men oldingi filmda ham aytganman. Xotinlaring bilan gaplashib yuribman. Xudo yo'q. Hamma narsani aytib berdi bittasi. Uni kimligini o'yla. Qolgan ayblovlar bo'yicha ham mana shunday olib kelasan, mana bu bo'yicha mamlakat ishlaysan deganimdan keyin maslahat qilishyapti-da, arizani toshga mehrab tepib yuborishyapti. Qo'ydi, qanaqadir kuchuklar, eshaklar, cho'chqalar haqida gapirilgan-ku deb. Inglizcha ekspertiza ham yo'q. Mana shunday bo'lgan. Maslahat qilyapsizlar, dalshi arizang dalshi boriladigan bo'lsa, men qonun bo'yicha seni makkillatib tashlayman. Bittan o'qigan qilishing mumkin, haqorat qilganda, haqorat qilganda, nuriga sen ham haqorat qilgansan. Menga beshaklar ma'muriy bo'ladi, jarima, senga beshaklar nimaga? Meni rasmimni qo'yib, Jakuy degansan, boshqa degansan. Bu bo'yicha men ham javobgarlikni talab qilaman, menga men javob berganimdan keyin seni onangni deb so'kkanimga sen ham so'kkansan. Rasmlarimni qo'yib, layb hayb qilib turib kutvachcha, men hozir ham so'kkanman. Hozir ham so'kkanman seni. Nimaga sen kutsan, galuboysan, gey mulla. Dindan gapirma deganman men sen harromiga. Harom emasmisan? Otang bilan dinga qildir kut. Sen harromisan. Nimaga? Chunki daho qumorvoz o'ynatgandi.
Kim biladi qaysi birdan bo'lgansan? Ber yana yoz ustimdan. Islombek Atamuratovich ko'tligini bilar ekanmi xotini ham? Biladi. Uni ko'tligini tashqari boshqa ishlar ham bor. Dalbayob. Qara. O'zingga qanday yuqori baho berib yubording. Hammani so'karding. Hammani akalaringga aytib qamatarding. Bitta tentak jakui chiqdi-da. Ham ishlaringdan ayirtdilar. Hamma joydan ketding, hamma joydan. Liniya idora ham kutinga chipdi. Tishlaringni shaqqillatib. İslam sivilizasyonu merkezden hem gittin. Kutmurtların hem gitti yaptı. Aklı bağırı. Yani ne yürgeni? Şu hayırlar avuçsı. Al-Kasası minel haq. Şahru gıyasıp. Yine kim var? Dada hoca, dada cüce diyenim var. Kutmetçe. Ve Dilmurat kutmetçe. Gel ulanla gepleşemem. Senin şimdi halk olayım. Bayram qilib beraman bularga hali, shoshmay tursin. Halvoni kakka nomda nada deb yuribdi-da, dalbayoblar. Ana sen dalbayob, radikal zombi qatlamni yaratding o'zingcha. Kuchman deb o'ylayapsanmi? Tudang bilan inayni ketib qo'yaman. Tudang bilan qonun asosida. Tomosha qilasanmiz, g'os qoldi. Kunini aytmayman. Nima qilayotganimni ham bilmaysan. Zo'r surprizim bor, senga o'zi qilib qo'ydim. Tushib bo'lgansan tuzog'imga. Hech qayerga chiqolmaysan. O'zi uni yeb bo'lding, yutding. Tashlagan qarmog'imni. Mehr 20 nima bo'ldi? Vaqtim Ferzopa, sizga mehr 20 muhim. Nimaga mehr 20 bilan siz uni o'qigansiz? Bittasiga buni Abdulvosit bilan sikishganini videosi muhim. Bittasiga Abdulvosit kerak emas, Abdu Ashur bilan sikishgani muhim. Bittasiga Shohruh muhim. Bittasiga 3 milliard 200 muhim. Qaysi birini qilib beray, Firozopajon? Bu uning ishi sikirdi, tashlagan narsasi ko'p bo'lsa. Sayrashni biladi. Tuhmat qilyapti, payg'ambarlarimizga tuhmat qilgan, xiyonat qilgan. Bu ham xuddi shunday qilyapti. Sen uning ishiga endi payg'ambar bo'lib qolding, o'zingdan kelib chiqib anoqladigan bo'lsang. Ko't O'tkir Qo'jiboyev, sher mochaga aytib yuboring, sher murutlarim meni beshakladim deb o'ylaydi deb. Ha. Mekka o'tkazamiz, mebni dodillatib yerda qolib yuramiz. To'lamaymiz o'shani ham. To'laymiz, har oy 10 ming, 15 ming qilib turib. To'laymiz. To'layapmizmi, to'layapmiz. Boshqa holatlar bo'yicha buni chichib qo'ygan narsasi ko'pda, hozir qaysi birini birdan bano qila olmayman-ku, ko'rsatib, isbot dalil fakti bilan qo'yaman. Materialni yig'yapmiz, mehr 20-20 bo'yicha ham. Yondiraman mehr 20-20 ni. Men o'zi boshlab qo'ydim degani, u tashlab qo'ydim degani emas, sardar uchun aqtur to'xtatdim degani, bo'ldi, dalil chiqmaydi degani emas-da. Hani bu şey, Rustam Dalbayob yetimlerde hakikaten hazır kılmaya degen kütüvetçe bu içe delişi bor ama. Hüsnü dün bu içe hali umradan kesin, bu içe kütüke okşap, umrağa yotu aptı. Bana bu kütüke okşap, kıymasın. Abi kaçanca kayıtıp gelesen ki o? Bana Fargonalı'ya ayol gel, nispeten kütlük digen. Yetim kampanyanın anonsu. Hadımı. Bana, yine bitti imamin. Hozir rasman hozir danniy bir imommi imom emasmi men shuni tekshiryapman. Men o'shani kutyapman. Marg'ilonda imomlik qilgan ekanmi, nima ekan? Yo oldin imom bo'lgan ekanmi? Men hozir rasman imommi imom emasmi men shuni uzr menda uzrlish bo'ldi. Masjidni pulini yegan Koreyaga borib, kutvatcha. Bitta qarindoshiga o'xshab, u 50 ming, 55 ming dollarni bir ana sassiqqa chiqdi-ku, o'shani qarindoshi ekan. Ey, bitta yigit nikoh o'qitishga olib borgan bir ish bilan tashqariga chiqyapti-ku, ana shu vaqtni o'ziga haligi nikoh o'qitmoqchi
bo'lgan qizni bu aylantiryapti. Bu seks terminatorday qilib, men albom zapisini ham qo'yib beraman. Mana u zapis ham meni qo'limga keldi. Taqlab turibman. Ertaga-ertadan keyin. Bittikta narsani men tasdiqlatib olayinda. Juda ko'p informatsiya kelgan, shuni bittiktasini men tasdiqlatib olayin. Undan keyin yondiraman uni. Shuma din, yopishyapti, voy bu shikralar dindorlarga, mana bu ko'tvachchalar dindor emas, dinga umuman aloqasi yo'q. Mochala aloqasi bormi? Namoz payti ham ko'tini silatib o'tiribdi yo'briga. Yo Rustam dindormi? Bu salla kiyib, bu yaktakana o'qigan bilan dindor bo'lib qolmaydi-da. Mana Lubay bitta esvoz mana bu yerda militsiyani yo prokurorni kiyimini yo doktorni kiyimini kiysangiz, formasini kiysangiz, doktor yo vrach malakali o'pitni vrach bo'lib qolmaysiz-ku. Bular ham shu. Yetimni haqini hazar qilmaydigan, yeyishdan hazar qilmaydigan harromi Rustamjon Domilla dindor bo'lib qoldimi? Yo ana u rivoyat ertaga aytayotgan soli sutak. Men aytaman soli sutak deyman. U dindor ertak to'qib beradi. Menga 2000 3000 dollar uchun. Har ikkita gapni gapni orasiga payg'ambarimizni qo'shib. Ya'ni At-Tirmiziy yaqinda kecha gapirib chiqdi, imomlarni himoya qilish kerak deb. Imomlaring chiqoq bo'lsa, men hammasi demayapman. O'sha mana bu yerda ijtimoiy tarmoqda o'zini farishta qilib ko'rsatib, 7 yoshida 120 talab shogirdni tarbiya qilgan, eng katta yosh kattasi 70 yoshli bolalarni tarbiya qilgan 7 yoshli ko'tida o'sirib ana o'zi axlat yetmagan jibriq to'qigan ertagingni urray ko'tvachchalar. Sayrab chiqdi. Imomlarimizni asrashimiz kerak. Imomlari kamsitilgan yo'q. Unday bo'ladi, ko'tini qisib yursin, o'zidan qarishda yasamasin. 5 ta 10 ta imomingga kompromat bor. Shunaqa kompromatlar bor. Din nomidan gapirmasin bo'lmasa. Apellyatsiya qilsin. Shaxs sifatida harakat qilyaptimi yoki diniy xodim sifatida? Diniy xodim sifatida gapirish uchun mana bu narsalarni qilishga haqqi yo'q. Kamchilik bo'ladi. Bu kamchilik emas, jinoyat bu. Shariat bo'yicha ham, qonun bo'yicha ham. Mana bu Al-Asqarda domlachilik qilgan ko'tvachcha avaz ana Facebookdan chiqib ketibdi. Bizlarni fosiqlikda, munofiqlikda, yolg'onchilikda ana qilyapti. Zapisni qo'ygan paytimiz, yasagan montaj, shantaj deb. Montaj shantaj emas ekanmi? Sahih ekanmi? Endi bu gapdan keyin sen ko'tvachchada kim degan odam bo'lding? Yo, direktor mana o'sha Avaz Xo'ja deganing. Kim degan odam bo'lding? Butun bir xalqni ahmoqqa, fosiqqa, yolg'onchiga chiqarib yotuvding. O'zlaring shunaqa bo'lib chiqdilaring, isboti bilan qo'yildi mana. O'tirib ham chiqding sudga, kut. Yolg'onmi? Bu ham yolg'on ma'lumotmi? Endi mana isbotini qilaylik. Yana meni o'sha e'tiqodim temasi ko'tarilyapti. Bu o'zi dindormi? Musulmonmi? Bittasi kecha hech kim yozibdi. Men buni Telegram kanalimga qo'ydim, Facebookda ham joyladim, hamma ko'rdi menimcha. Nimaga Turkiyadagi zilzilani gapirmayapsiz? Nechta musulmon o'lib ketdi? Nimaga yordam qo'lini cho'zmayapsiz? Ularga birorta post qo'ymadingiz, musulmonmisiz o'zi? Men javob yozganman. Men post qo'ysam Turkiya rivojlanib ketadimi? Yo o'lganlar tiriladimi? Yo Turkiyada zilzila to'xtab qoladimi meni postimdan keyin? Men bir oddiy odam bo'lsam, Turkiyada davlatga men qanday yordam qilishim mumkin? Turkiyani iqtisodiy, ijtimoiy, siyosiy holati normalmi? 10 ta Turkiyani kerak bo'lsa, tikka qilishga kuchi yetadi. Davlat mana o'zini anonsini jo'natdi. Do'st sifatida 100 100 tamoyim yo'q, yo'q 100 dan ziyod
Favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlarini jo'natdi, texnikani jo'natdi, boshqa davlatlar ham o'qilyapti. Bo'ldi, hamma o'zidan boyagi ijtimoiy tarmoqda nima yasab olgan. Avliyo. Bitta ikkitasi o'zini plastik kartasini qo'yib Turkiyaga yordam qilaman, davay pul tashlanglar. Maşallah, 1000 so'm bo'lsa ham, 10 ming bo'lsa ham, 100 ming bo'lsa ham tashlaylik. Mana musulmon birodarlarimiz, turk birodarlarimizga yordam bo'lsin. Ko'ryapmiz, ayta. Unaqa o'yinlar. Senga qolganmi? Ko'rdik-ku. Mana bittasi masjidga pul tashlatib, plastikka, mana yeb o'tirgan o'sha farg'onalik ko'tsakcha biladi. Masjid pulini yeb o'rgan. Endi qaytarmayotibdi. Bitta student bola o'zini yondan to'lagan 8 mingmi? 8 ming dollar to'lagan. Masjidda arendasimi nimasi ekan? Men shuni uchun aytdim. Men turk parastam emasman. Arab parastam emasman. Rus parastam emasman. Ukrain parastam emasman. Men o'zbek parastman. Menga O'zbekiston ichidagi anolar muhim. Bunday gapni aytsam, nimaga hokimni tanqid qilmaysan? Nimaga uni qilmaysan? Buni qil, buni qil. O'z shu davlatda jamiyatda sen ham yashayapsan. Men faqat men qilishim kerak, u qilish kerak. Senchi mana saqlashdan oldin. Sen nima qilmayapsan? A meni vaqtim yo'q. Vaqtim yo'q, qisib o'tir bo'lmasa. Aqllilik qilma. Qo'yning keladimi? Xo'shil mana. Tanqid qil. O'zingni ustingda ishla, o'rgan. Nima noto'g'ri qilyapti o'sha hokimi? Prokuror, yo milisasi, yo tergovchisi, yo sudyasi. Ular bilan tortish uchun hamma kallangda biliming bo'lsin. O'zingni huquqingni himoya qil, aqal birovnikini qo'y. O'zingnikini himoya qila olmaysan, lekin aql berishga bilan zo'rsan. O'sha kishi mana aytganim ko'tmurutlar. Oldin o'sha avro bo'yicha gapirgan bu. Kut unitozi bo'yicha gapirgan, mana bu yerda nimaga unday qilmayapsan? Nima bunday qilmayapsan? Mana uni qil. Sendan so'rab qilamanmi? Yo'q, Turkiyaga deydi, nimaga deydi? Yordam qo'lin cho'zmayapsan, ey deydi. Musulmonmisan, yo'qmi o'zi deydi. Xuddi men post qo'ysam, zilzila to'xtab qoladi. Xo'p, mana amal sovuqda. Svitdan qiynalding. Gazdan qiynalding, metandan qiynalding, benzindan qiynalding. Shu davlatlar kelib turib, voy dod, bu qiynalib qopti degan yo'q-ku, hamma o'zining arabasini o'zi tortayaptimi? Da, achinamiz. Xudoning sinovi, yo'qotishlar bo'lgan. Nima qilib beramiz? Afsus chekishimiz mumkin, haqiga duo qilib qo'yishimiz mumkin, qo'limizdan kelgani shu. O'sha plastik tashlab, davay pul tashlab, o'sha bo'ldi, mashinaliklik boshlanib ketdi-da. Menda kim aynan mana shunday qilyapti demayman. O'sha mullavachchalaring boshlayapti. Bittasi bor, achiq taqib olgan. Qolmaymi, o'sha ham qildimi deyman. Abdulla o'xshagan yana 9 ta bo'lsa edi degan. Shu yo boshqa maqsadda plastik tashlaganmi? O'sha mullavachchalar plastik tashlashni boshladi. Nimaga deydi? Turkiyani deydi. Zilzila bo'ldi, shuncha odam bo'ldi, yordam qo'lini cho'zmayapsiz, bitta ham post qo'ymayapsiz. Musulmonmisiz yo'qmi? Xo'p. Suriyada ham zilzila bo'ldi-ku. U yerda ham musulmonlar. U nimaga yaqqa yordamga anoq qilmayapsiz? Nimaga u haqda post qo'ymayapsizlar? Kutmurdilar. Yaqda ham musulmon ha ichida terroristlari bor, boshqasi bor. U yerda terrorist bo'lmagan musulmonlar ham Suriya musulmon davlat-ku. Ya bo'lib ketdi-da o'zbek. Bir qismi bilan o'rus qul, mana bu haromi moshani murutlari o'rus qul. Bir qism ukrain taraf, bir qismi janob arab parast, bir qismi turk parast, o'zbek parast o'zini kimligini bilmaydi bu bilan zombi qatlam. O'zbek parast bo'lish kerak. Masalan, men o'zbek parastman. O'zbek O'zbekistonning muammosi muhim menga. Choynak kalla ham
Türkiye'den turup plastikini taşladıyo. Kemada çayınık geldi Sadık Aka. Ben Facebook'ta kuzatışka vaktim bugün yoktu. Ya uzumuzda yolumuz dabdala buluyordu. Transformator onasını kırıyordu. Ne işte bakusunu yok atken uşa ihtiyacımın aileler var. Vay o kapketti. Vay da Türkiye. Yani ictimai tarmoqda böyle yaptı da. Vay Türk brotherler. Bu ictimai tarmoqda. Kılıyorsanlar. Hop raz can küdüreyken sen. Bu bala çakayınca taşla. Bala çakayınca karamayırsan mı? İşke bormayırsan. Vay da Türkiye'de basmaya karayırsan mı? İşte ne kadar raz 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 yazdın bu zindan onu yasa aldın da. Oh oh brotherlerim. Kalben yürekten sizler bilen ben. Bala bala kıbranı publikaya oynayırsan. Moriyapsan da işini qilyapsan da. Har yarim soatda kelib turib, "Ah, vaq qilyapsan. Ijtimoiy tarmoqqa chiqib ketyapsan." Bittasi borib asab o'ynayapsan. Musulmonmisan, yo'qmisan, ayda birodarimiz zilzila bo'ldi. O'zingizdan zilziladan battar narsalar bo'layotibdi. Zilziladan battar narsalar bo'layotibdi. Shuhrat Zaynakov, mullalar zamonaviy mashinniklar. Ushlaman. Ey ateistlar, men aytgan chala mullalar. Men oldin ham aytganman. Ahli ulamo bular qachon o'ziga bu ahli ulamo degan narsani yopishtirdimi bilmayman. Bir dumalab o'ziga ahli ulamo degan statusni oshirib olgan, yopishtirib olgan. Qachon birontang ilmiy ish qilib qo'yding din sohasida? Biror bir hadisni mohiyatini ochib berib bu bo'yicha hech kim qilmagan ishni qilib mana shu Rustaming, Abashka bu mana 4-5 ta tarjima men manaman degan luboy tildagi nemis bo'ladimi, fransuz bo'ladimi, ingliz bo'ladimi, luboy kitob topib kelib bir haftaga 10 ta kitobni tarjima qilib beraman. Nima bo'l? Programma bo'l. Tat-tat qilasan. Ana o firmalar var. Şunaqa usulga ko'rsatar degan. Bir varaq necha summa? Bitta kitobing zo'r bo'lsa 1 million, 1.5 millionga tarjima qilib beradi, kompyuter qilib beradi. Skaner qilib tashlab yuborasan, oson u tarjima qilish. Keyin bir mutaxassislar bor, jumlalarni kelishtirasan. Ning, ni degan anovlarini, sufiks anovlarini. Tamom. O'zirib tarjima qilinayotgan anov emas hozir bu. Zamon qaysi bir ilmiy ish qilib qo'yding? O'sha ahli ulamolar, ilm ahli. Ahli ilmlar, diniy soha ahli ilmlar. Qaysi biring shukuring ahanoma ilmiy ish qildimi? Rustam Dalbayoping yetimdan haqidan qo'rqmaydi degan. Men hali o'tinaga kiraman. Ilmiy ish qilib qo'ydi. Ya ilmiy ish qildi. Gal Astab Bender, yetimda haqqini yeyish bo'yicha, o'sha yetim bolalarni chiroyli onalarini nikohga olish bo'yicha, tishlab kalla qo'yish bo'yicha, tuhmat qilish bo'yicha, ertak aytish bo'yicha, quloqqa tepish bo'yicha, xalqni ahmoq qilish bo'yicha da ilmlari kuchayib ketdi. O'zi atvas tashnitda bilan senlerde başarınca kadar bu işe kusu var riski yaptı adamlardı. Nemege kutin açılı yaptı. Bitti bana o maşke, abreşken bakanayı sabah bulup. İyi deken sabah var ama. Yani bitti mullen çiçkeni çıkıp gelip hali 7-8'de mullen üstten şikayet kili yaptı. Hatınları bile şikayet kili yaptı. Üçüncü hatın kılıp alıvdı. Törtüncü hatın kılıp alıvdı. Meni talog'imni berib yubordi, mahrimni bermadi, ikkita bolasi bilan qolib ketganman. Alimentga berma deyapti, umraga borib kelish kerak ekan, 50 boshi ekan, 100 boshi ekan, balo ekan, battar ekan. Uy qurib beraman deyapti, 2 yildan beri bermayapti. Aka yordam qiling. Xotinlari chiqyapti mana shularni. Mana shu kutvachalarni. 4-chi xotin talog'ini berib yuborib, 5-sini 4-chi qilib olgan. 7-dan 8-da o'sha imom
Destu işi, ziyoratgohlardan mullalari. Yani taqvoya ish qilib tashlagan mana shular. Din niqob qilib hech qayerga shikoyat qila olmaysan deydi. Shariat bo'yicha qoziga borasan deydi. Nikoh o'qilganmi, o'qilgan. Guvohlar bormi deb bordi. Keyin taloqingni oldingmi? Olding. Ayring bo'lgan mana narsalar bo'yicha men seni taloq qilishga haqqim bor deydi. Prezidentni gapini ham urib qo'yibdi bu ko'tvachchalar, haromilar. Qonunni ham urib qo'yibdi, chunki mana bu abrashkaga o'xshaganlar, shariat, mana qo'lim, mana barmog'im, mana kunda deb turib ahmoq qildi odamlarni. Ra shunaqa murojaat bo'ladimi? Kuttaningni so'rib, sharmandangni chiqarib, ana yoqqa olib chiqaman. Butun jamoatchilikka ko'rsataman. Senlar degani abrashka, shukur Ustam, mana at-Termiziy, mat-Termiziy deganlaringiz din emas. Aynan mana shular din deb turib ertaga aytayotganlarning o'zi ateist. Qo'shilaman Muxtor Hakimov, seksualni manyaklar, toppa to'g'ri. Rustamning pedofil nahvi. To'g'ri, rasmini qo'ydim. Yetim bola bilan singlisimi soniga qo'lini qo'yib o'tirgan rasmi. Harromini. 10-dan 12 ta xotinga nikoh o'qitgan o'ziga. Shu Rustam harromi. Nimaga Rustam? Basharanga qo'yiyam seni ham. Bir o'zini undan chiqardilaringda. Hukmayman deb. Yetim kompaniya bo'yicha bitta qarorga aro kellaring ana u kim? Hojing bilan. Akmal hojimidi. Sherali to'xmat qildimi? Akmal hoji to'xmat qildimi yoki haqiqatmidi? Yetimda haqqini yuvdingmi? Yetimda haqqini yuvgan bo'lsang, enangnikiga ijtimoiy tarmoqda yuribsanmi, yana o'zingdan avliyo yasab, harromi? Haromxo'r, Rustamjon domla, andijonlik, yig'loqi, ko'zini siydigini oqizib, pul tilanadigan tilamchi bilan. Mening kelib, taksis bo'lib yurgansan oldin. Kutinga tepsa toshog'ing shaqqillar. Bir dumalab avliyo farishta sifat imom salkam farishta bo'lib qoldi bu. Kutvachchalar. Sukalar. Hammangni oshni basharangni ko'rsataman. Qanchaga sabrim yetadi, qanchaga umrim yetadi, lekin dakansa mana shu ish bilan shug'ullanaman. Murojaat bo'ladi, tasdiqini topadimi, tamom. Ertaga aytadiki, o'sha farg'onalik muttahamni men qo'yib beraman. Zapslari bilan karislarni chuchog'i 9 cm bo'ladi dedim. Meniki muncha dedim, bilagim qalin ekan. U qizni o'rayapti. U o'sha qizni oldiga bu nikoh o'qigani kelgan. Nikoh o'qitadigan bola birishni shunday chiqib ketyapti, bu u qizni o'rayapti bu harom. Pastelda pizdesman men. 7 ta bolam bordi, 8 ta bo'ldi. Karis ayollar xuytib qoldi, izimdan yurdi. Seks terminator qilib ko'rsatyapti va kutmulla biladi. Shu ahli ilmmi, shuning imommi? Shularni asrab avaylash kerakmi? Shularni tanqid qilmaslik kerakmi? Onangnikini yibsan shu gapinga, u at-Termiziy. Ske. Ertakchilar biladi. Yani at-Termiziy jig'imga tegma. Mesela alo bana o yanında yuradigan bachchalaringni bo'yicha ham daxoy narsa kelgan menga. Hali men uni nima o'tiribman. Tasvirlar. Bittasi kitoblik ekan. Ismini aytmayin. Men jig'imga tegasanlar kutaningga ayirib qo'yayman. Va mocha eshakda ana kut qilib tashlaganim xo'yna bo'lib qoladi. Shunaqangi aybing bor daxoyang. Ey qo'y, noto'g'ri tushunmasin. Mana jamoatchilik noto'g'ri xayolga bormasin deb ana o'qib turibman men, hayo qilib turib indamay o'tiribman. Bir tintagim qo'zilsin, yondirib yuboraman hammangni. Do'zax mana shu joy bo'lib qoladi sizlar uchun. Mana shu dunyoni o'zini men sizlarga do'zax qildirib yuboraman. Uydan chiqa olmaydigan qilib tashlayman bitta ikkitangni. Isbota dalil videolarimni qo'yib beraman.
atrofingga munosinga kirgan, oilangga munosinga kirgan. Uni uxlatgansan, buni allagansan, buni ana o'qigansan. Gapirsa bir munofiq, bir fosiq olib kelsa gapni ba-ba-ba-ba-ba tasdig'ini topdi-ku. Mana u Avaz Xo'ja bo'yicha. Kutlar butun bir O'zbekistonning odamlarini bu yolg'onchi qasamxo'rga chiqardi. Bu buni palon qilaylar. Avliyo, bular yolg'on gapirmaydi. Arab tilida sitata keltiradi, bir fosiq, bir ma'lumot kelsa uni tekshirib ko'ring. İki ağzını aytadı ki, vakar bilan hammani ahmoq qilyapti. Tars-tars qo'ydik-ku. Isbotini qo'ygandan keyin yo'q mana ko'chvatcha. Facebookdan ana o'sini o'chirib tayyapti bu. Mana shularni qo'liga biz o'g'limiz bilan qizimizni berishimiz kerakmi? Dinni o'rgatadi bular deb. Dinni fazilatlarini shulardan o'rnak olamizmi? Ana kitob, ana Qur'on, ana hadislar. Uni mag'zini chaqish uchun mana bu yerda bo'lish kerak, shuning uchun o'qish kerak. Mana bu echkilar kerak emas bizaga. Qo'ylar ergashtirib yuradi. Vabshi kerak emas mana shular. Chichib olgan o'z mana shular. Mana shu internet zvizdalar. Undaydi o'q degan kanal bitta mullani qo'yibdi. Faqat seks. Seks haqida gapirgan u ham. Jimo qilgandan keyin 15 minutdan keyin nima qilish kerak? 2 minut ko'rdim-da, mashinada kelyapti-dim, ko'rdim keman ko'nimayni, reytingda qo'ydim. Mana yerda Sardor Mulling. Mana yerda mana o'z Isoqni bachchasi Mirsobitmi? Meni oyoq qo'limni sindirishga fatvo bergan. Ustoz bir savol keldi. Uyimizda shkafda, stenkada Qur'on turibdi, shu xonada jimo qilsa, ya'ni sikishsa bo'ladimi, yo'qmi? Aytayapti, yo'qmi? U dalbayob ekaning kelishib olgansan-ku oldin. Chiqishdan oldin. Ana u soqam aytmaydi bu dalbayob. Ayda yosh bolalar yuribdi. Bu savolni berma. O'sha savolni egasini taqirda ko'tiga bitta tepda mumkin emas de, tamom. Yiz sarlovxani ham dahshat qilib YouTube'ga qo'yadi. Xotin og'ziga bersa bo'ladimi, orqasiga qilsa bo'ladimi? Hamma kirib ko'radi. Shu savol berilgan, yo'q, mumkin emas dedi bu. Lekin sarlovxachi men 10 tami 20 ta skrin qilib post qilib mana unga Facebook'ga. Mana Abror dalbayobdi. 10 tami 12 tani olsin. Xotin og'ziga berish joizmi, joiz emasmi degan. Shunaqa ana bilan YouTube'da turibdi. A prosmotr 1 million, 1.5 million. Shuma din. U menga dindan ana qilgan o'zidan din himoyasi yasagan ko'tvatchalar. Senlarga qolganmi? Meni taftish qilish. Sahobalarimizga tegma. Sahobalarni men qachon gapirdim? U ko'tvatchalar ana u ko'tvatchaning tilidan gapirib ana qildim. Sahobalarimizdan qulib oldi. Sahobaga tegishman. Sahobaga yopishibsanmi endi? U menga kut dalba yo'q. Qo'shtirnoq degan narsa bor, sitata degan narsalar bor. Ona til adabiyot o'qituvchimning oldiga borda, boshqotdan yana 1 yil, 2 yil o'qi. Sitata nima? Abzas nima? Qo'shtirnoq nimaga qo'yiladi? Terma nimaga qo'yiladi? Dalbayob qo'shtirnoqqa ichiga olib gapiryapman. Uni anonsi iqtibos keltirilyapti, sitata keltirilyapti. Uni gapi. Chichib olding hamming. Bo'ldi, tamomsan, do'zaxsan. Jannat darvozasini yopamiz, do'zaxni ochib qo'yamiz. 100-chi kameraga tiqamiz, boshlandi. Ichki postlar qo'yib, boshqa qilib. U o'zini anoman deydi. Inshaalloh avlodiman deydi, gapirgan gapini qir, bo'yam meni postlarimni podlista qilib turib, postlar bitta ikkita ko'z. Bunday olib qarasang bilib, itlikda yuribdi. Ko'tvatcha bilan. Ikkitasi. Post qilyapti, yuqorida, jakuyga o'lim, jakuyga o'lim. Ko'tingdir.
Klatını artı ola aldım burnun bilen. Köt. Abu bir nima qo'yib olgan nomi. Kutbachalar. Rahming yo'q. Sizga o'ynayman hammangni bilib. Jig'imga tegman. Uzr, so'kinoryapman. Jannatda ham egasi shular. Do'zaxda ham hammasi dublikat kalit qo'ygan o'ziga. Qo'shnilar uchidagi gap bunday olganda. O'xshatma gap qilyapman. Yozuvni ana o'qisangiz bilib, tushunib bo'lmaydi. Jala bu okuyman yazganını. Yani akıllilik kılasanlar. Yani kursatı beri yapman. Rustamini kıyaslı kursatı verdim. Zaksini koyu beri yapman. Oysa Akmal Hacı'ndı. Varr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 r
Allah yolda keçirdim. Siz ham keçiring. Alloh keçirdimmi-kin? O yetimda haqida bir mana buncha misol keçirilmaydi. Senlar kimsan, keçirib bo'lib nuqta qo'yibsan. Kuttinga sig'sa xayriya anosini qilgan edi. 10% ni qilyapsan, 90% tashkiliy ishlarga uraveryapsan. Oylikka qilyapsan, mashinangga ana qilyapsan, minib yuraveryapsan. Pul qilib beryapsan yo xat ano xatna qilib beryapsan. Qazo qazolarni olib kelib videoga olayapsan. Piar qilib tashlayapsan. A buni ko'rgan dalvoyoblar mashalloh deb topganini olib borib beryapti. Yo'q, mana Mirsobit dalvoyobda aytuvdim. Bittasi 1 million beryapti. Ikkita kukuruzni olgan, boyagi katta bo'ladi, ham-ham bilan nam-nam degan. Ikkita qo'ltig'iga qistirib olgan, yomg'ir yog'iyapti. Anayada aspar yo'l bor. Yo'q, bu kutvacha balchiqda yurib kelyapti. Videoga olish deyapti. Qasara, mashalloh. Ikkita kukuruz bir qo'ltig'ida. Videosi men pomoyimni qo'yuvdim buni. Bori bir kambag'alanovni uyida oldiga borib, onasi bilan qizchani yomg'irga chiqarib qo'yib, boshini silab kukuruzni berib, uni yig'latib, o'zi ham yig'lab videolarga tushib İkide kukuruzu 5.000'den 10.000, barana 10.000'den 20.000. 980.000'e kanı 1 milyondu. Köt. Haa Şiralı içerdi. Şiralı disketi ki uzunu topkereye yiyip içerdi. Kızla bile oynaydı. Oynaydı. Haa moça unutuzun yokuşa erkeyle bile oynasın. Dalba yok. Ana o kutvacha mocha ham shuni gapirib chiqibdi. Bu diskotekaga boradi deb. Ha, sen borgan hujraga borishim kerakmi deb. Seni kut qilishga hujraga boraymi? Davlayib diskotekaga boraman, yeb ichaman. Sen emas meni gunoh savobimdi. Atchotini qilish. Kutting narti va galboy kut. Men sikib, mana yana so'kdim. Nima bo'yicha so'raysan? Shariat bo'yicha so'raysanmi? Xo'y so'raysan. Shariatga aloqang yo'q. Qonun bo'yicha so'raysanmi? Urinib ko'r, ikki marta urinding. Qo'lingdan xo'yam ham kelmadi-ku. Ko'cha bo'yicha so'raysanmi? So'raydigan bo'lgan davno so'rash kerak edi. Davno so'rash kerak edi. 7 oydan beri so'ra olmayapsanmi? Kutunani qisuvni. Kutularni bo'yinlaringga oluvni. Kutvacha karillaysan yana. Bu millat uchun yotlog'iga o'sha kaseta aylanib uradi. Bu millatni mana qilolmaysan. Bu millat haqida gap bo'lmayapti. Yo el haqida, seni ko'tliging haqida, shohroqga siktirishing haqida, Abdu Ashurni sizga jalab qo'yib bilan o'shanga siktirishing haqida, Abdulvosil seni zo'rlab qo'ygani haqida gap bo'lyapti. Saodat bo'yicha jirilla, o, uning sizga. Saodat bo'yicha jirilla, Buxorolik Saodat. Tanimayman-da, o, haromi. Ko'rayapsizmi? Ular o'g'a meni o'nga. Telegram kanalimga efirda ko'rsatyapti. Mana bu hadislar ustidan kundi xulu bo'yicha, yo'q, xulu bo'yicha emas, ana u bo'yicha. Chaqaloqni dummasi burtib turgan bo'lsa, zinodan bo'lgan degan o'sini men qo'yuvdim. Telegram kanalimni ko'rsatyapti. Rost ko'ribsan, uni ko'rib aytyapsan hadislarni. U seni gapingni nasihatga keltirdi.
kim? Sen aytgansan. Sen og'zingdan chiqdi. Ko'ti dumpayib turgan chaqaloq zinodan bo'lgan deb. Buni aytishki? Videoyni ko'rdim, seni ko'ting dumpayib turibdi. Demak, sen ham zinodan bo'lgan, sport zalga borgansan-ku. O'sha videolarni ko'rdim. Ko'ting dumpayib turibdi. Mocha, ko'ting dumpayib turibdi. Analiz qildik. Ko'ting dumpayib turibdi. Nasi zinodan bo'lgansan? Dalbayob. Endi chaqaloqlarga keldingmi? Oldin onalarni, ayollarni so'kayding, haqorat qilayding, so'z o'yini qilib. Ey onangiz. Qani yana so'kdim. So'ravor. Shariat bo'yicha so'ra, ko'cha bo'yicha so'ra, qonun bo'yicha so'ra, xuliyamni ham so'raysan. Ko't aylantirasan. Bu millatni nima qilish qo'lingdan kelmaydi. Millat haqida gap bo'lmayapti. Men yana qaytarib aytayapman. Sen ko'tva chaqida gap bo'lyapti. Chumo. Basharingni xuyiyam. Oz qoldi, shoshmay tur. Shoshmay tur. Tudang bilan yinayin ketqaman hammangni. Tudang bilan. Yani qanaqa o'yinlar boshlagan, hali bilganing yo'q. Sukalar. Orzu Gulmurodova boshqacha talqin qilgan hadisni u umuman boshqa ma'noda. Uni men bilaman. Lekin mana bunday qilib turib, ko'tmurdlarni ahmoq qilyapti-da. A ko'tmurdlar o'zimizning yurtdoshlarimiz, biz zombaklar. Mana Sardor degan bola bo'yicha ham dod qo'yib tashlashdi. Nechtasi postlar qo'yib, mana o'sha post qo'yganlar bilan bittasi Meshayan. Shoir, adashmasam. Diniy she'rlarni o'qiladigan. Bu ham Sardorni nashida uchun, nashida hech nashida eshitmagan ekan. U nashida emas ekan. Uni tarqatgani texnik tomonlama chiqarib berildi. Faqat berdi. Mana u dalbo'yoqlik qilishdi. Mana u biz kutgandik, biz bilgandik degan qizni bir tiqib yuborishgan mana unga. Seriozni malakani jurnalist kirgizish kerak edi. Mana shu ham abratni ana u berdi. Effekt berdi. Ha, maddohni kirgizishdi, hammasi tushunarli degan odamlarda tushuncha paydo bo'ldi. U ana o'qigani eshitgan, eshitdi u. Lekin u nashida emas ekan-ku, eshitlarni madhiyasmi, nimasi ekan. Boshlanib ketdi. Yaqda bular Ozodbek Nazarbekovni voy mendirman degan o'sha qo'shiqni qo'yishyapti. Harbiylar to'g'risida pistolet bor, BTR bor. Buni ham eshitsak qanlashadimi? Rossiya va Lyubey Проспецназ деген қошқылары айтамыз, спецназ хақыда. Бұ бойынша қамап ұжып, ана оқылыяпты. Мұндай оқып кесең біліп, радикал, Идлипте жүріпті, фейк профил. А оны көріяпты да, бізді бояғыларымыздан ха оқып тұрып, продолжат дауым еттіріше япты. Еп қойып, жевачканы, чайнап қойып. Kötüdüm payetlik. Ya şuradaki moçan anonsu ne spor zorluğu katmayan ki bu. Kurduk. Bu zınavdan bu gelme yok gidip kötüdüm payet tuttum moçanı. Yani uzun gelme hep çıkardı ki bu sidir ve kulasıdır. Uzun gelme. Raşan'ı ki kalaysız Murat. Tuzuk musuz çerçeme Türkiye'deki yırkımırla geneki karta açıp pul yığa yaptım. İki de üçtasını ben kurdum. Turkiya qurol sotadi. Zamonaviy qurollar sotadi. Iqtisodi mana bunday. Territoriyasi O'zbekistondan adashmasam bir 5-10 barobar katta. Iqtisodiy, ijtimoiy holati ana unda zo'r. To'y Turkiyada yer qimirladi, boshqa bo'ldi. Bir aylanib turkparast hammasi. Mana bu yerda qizini oyog'ida tuflisi yo'q. O'g'lini kitobi yo'q. Qoq ketdi, voy dod turk birodarlarim. Ijtimoiy tarmoqda qilyapti. Hatto ko'ndalang qo'ygan. Rossiyasiga ham, Ukrainasiga ham, Turkiyasiga ham, Arabistoniga ham mana shu dodvoy qilayotganlarni ma'lum bir qolganlarga tegib ketmasin. Nima qilib bera olamiz? Bo'ldi, davay, tur hammang 10 ta
20 ta bo'ldi. O'zing ikkitangdan bilet olib bor Turkiyaga. Yiqilgan ularni uylarni betonini tort bu yoqqa. Mana bu yoqqa PR-ga, publikaga o'ynamadi. Siz ham o'tursangiz bo'lar ekanda. Ha, kartani aytyapsiz, men hech qachon unaqa xayriya ishlar bilan shug'ullanmayman. Nimaga noto'g'ri xayolga borib qolish mumkin? Nimadadir xato qilaman. Men umuman xayriyaga uchun bir marta men aralashib ko'rganman xayriyaga. Bir marta aralashganman, o'shanda ham tavba qilganman. Qismda pulim yo'q. Shokir Musayev iltimos qiluvdi. Jigar shib ketgan bola bo'yicha iltimos deb chiqishgan ekan Shokirga. Sherak aka, o'pay Shokir Rossiyada edi, aka borib keling dedi. Bordim, videoga oldim. Qashqadaryo viloyat hokimiyati qanchadir ham tashlab berdi. 50 millionmi, 30 millionmi pul taylab berdi. Qarshi shahar hokimiyati 10 millionmi, bilmayman. Shuvarda pul taylab berdi. Undan keyin yana odamlar taylab. Ana endi telefon qiladi, aka odamlar kam taylayapti. 100 ming taylabdi mana u, 50 ming taylabdi. 150 millionmi yig'ilish kerak ekan. O'zi qancha pul desa yo pul o'q nima yo'q hokimiyat tashladi bunga ketdi bunga ketdi yeb qo'ydik ichib qo'ydik keyin oxiri aytyapti qo'lingdan kelmasa nima qilayding chiqarib yuboryapti voy plastik o'ziniki buni Shokir qo'ygan anosi o'zini ism familiyasi bilan o'zini anosi o'zini qo'yilgan umuman bir tangasiga o'tib qo'ygan ana shunda men tavba qilganman. Men prosta borib videoga olib Shokirga tashlab berganman. Qilgan ishim shu. Yetinda bo'lsa telefon raqamimni qoldirib kelgan ekanman. Yetta bir kuni pulim ko'payib ketgan taqdirda ham ihson qilish kerak bo'lsa qilaman. Bilim olish anonsi kuchli bo'lgan, lekin imkoniyat to'g'ri kelmaydigan men studentlarni qo'llab-quvvatlayman. 20 kishini qo'llash imkoniyatim bo'lsa, shuni 15 tasi qizlar bo'ladi, 5 tasi erkaklar, o'g'il bolalar bo'ladi. Chunki o'g'il bola mardikorchilik qilib turib ham pul topaladi o'qish uchun. Qaysi bir mutafakkir aytgan ekan. Qiz bolalarining buzilishi pulni kamligidan, o'g'il bolalarining buzilishi pulni ko'pligidan deb. Shunga o'xshaganroq so'z. Agar pulim ko'p bo'lib ketgan taqdirda ihson qilish kerak bo'lsa, men o'sha talabalarga kontrakt pulim to'lab beraman. O'zimdan orttirib qilishim kerak bo'lsa, men faqat mana shu talabalarni qo'llab-quvvatlashim mumkin. Bironta kam xarj oilaga yo boshqa narsaga men ishlatmayman. Baliq bermaslik kerak. Baliq tutish kerak. Talabalarga puli yo'q, lekin bilim olish ishtiyoqi kuchli bo'lgan, imkoniyati yo'q talabalarni qo'llab-quvvatlaymiz. Uni qanday tanlab olishni o'zimiz bilamiz. Mana shunday Nozim bilan program efir qildiring, mo'shana aloqasi yo'q, bu iymonni qo'yib gapirsin. Buni hal qilaman. Nozimlikda ishlarni tugatib olsak, hammasini qilamiz. Hammasini qilamiz. Shu gap aytadigan gaplarim shu, ancha bo'ldi-yu. Mana o'zi ham efirda avion ham ko'payib ketdi. Erta yoki kechki ana u mulla, mullami imommi, farg'onalik. Ismini aytayin hay, Lutfullohxon degani bor ekan. Ana o'shani kartasini ochishni boshlayman. Yo, erta yoki ketidan keyin vaziyatimga, ishimga qo'lim bo'shashiga qarab ya uni ham ko'rsataman. Koreyadan chiqib bolalar iltimos qilyapti aka. Eplolmayapmiz. Xalqqa ko'rsating. Basharasini deb. Ko'rsataman. Yo'q, ovoz meniki emas. Shantaj montaj degan bo'lsa, ustimdan yozsin u ham. Undan birini chiqarib qo'yaman, 9-tasini dedim ushlab o'tiraman. Shantaj montaj yolg'on degan paytdan keyin ikkinchisi ko'rsatib olaman. Tezlikni qani ko'raman qayqacha borasizlar. Keyin ko'raman. Ustamning bo'yicha hali birinchi kursda turibdi.
Kerak bo'lsa o'sha Bo'rzoqun Baxtichkaga qaronga ham uchrayman. Aytaman, ko'rsataman. Ko'cha bo'yicha qo'yib yuboraman ko'chatchalarni. Ko'chani tiqqan ana u foydalanganini. Endi mana bu hozir Eltus chiqargan ana bo'yicha o'zi topaniyatim ko't bilan ana qilish muomala qilish u zapadlo bo'lish kerakda. Bu realni ko't galoboy mana bu ko'tvatcha bilan mocha realni galoboy galoboy emasmi o'sha gap proktologdan olsa i shohruh bo'yicha taniyman tanimayman ko'tvatcha gapir shohruhni taniyman tanimayman hech qanaqa Samarqand shohruhni bilmayman javlon xorazmlik uyimda ishlamagan hech qanaqa arman quruvchi jo'natmagan uni jiyani bo'lmagan shohruh ko'tislayotganini ko'rgani yo'q to'xmat yolg'on gapiryapsan sherali jakoy deb gapir chiqqan joyingga tiqib yuboraman isbot dalilim bilan gapir nimaga tiling ko'tingga kirib ketdi shohruh bo'yicha saodat bo'yicha tanimaymanda shu gapni eshitishim bilan sizga buxoroga uchaman buxoroga borib qiz bilan prямой efir qilaman qolgan narsalarni ko'rsatishni boshlayman o'zimga ishonmasam karillamayman gapirmayman gapirdim ocha shohruh kim samarqandlik Saodat bo'yicha Xudoga shukr. Qo'shmachilikka kelsanmi, qilmagansanmi? Yo, qilmaganman deysan, Saodat tanimi kiyim, yana soliqchi akangga bergan muxlisangni ochiqlantiraman. Terazga qarshi kurashda ishlaydigan viloyat respublika bo'yicha akaxonlaringga padarka qilgan qizlarni ochiqlantiraman. O'sha xodimlarni ism familiyasi bilan. Uningiz kelar, shoshmay tur. Lekin yolg'on unaqa narsa bo'lmagan deb ayt undan oldin to'xmatda aybla yodlab olmadi yuzda yuz birorta gapiga mana xulu bo'yicha uningizga bo'yningga oldingki mana xulu bo'yicha oldingki bo'yningga faqat bunayroq qilib olding bu ko'tlatcha og'ziga osa oladi bo'yniga olmaydida bilak iflos bilan qo'yyapmanku majburlab bo'lsa ham bo'yningga qolganini ham olasan abdulvositni ham hali bo'yningga olasan Abdushukur deymi? Abdashur deyam olasan. Abdulashurmi? Abdashurmi? Shohruh deyam bo'yningga qo'yaman hali. Bu Farg'ona Buxorolik Saodat deyam bo'yningga qo'yaman. Kak miling o'sha Zafar Kutvatcha og'ayning bilan olasan bo'yningga. Qonun bo'yicha ham, ko'cha bo'yicha ham, shariat bo'yicha ham isbot dalilim vagon yadna tilishka. Qo'limdan keladiki karillayapman. Avazbek Umarov mochani biti bilan kudi bitta rojaz ham gardski tvarmi Bobur men balki bu kudbacha hali menit ham qilar men bilmayman Boburni menit qilganini videosini qo'yib berdim-ku demak bu ham menit qiladi kuni qilganini eshitdim bittasidan ayday demir marazlikda nechta xili bo'lsa buningizga hammasini qilib chiqqan bu bo'yinni teshib qo'ying keyin oladi bo'yniga bratet hey kulamiz hatto kuladigan narsa emasda bu azrail assalomu alaykum yaxshimiz shu gap olganlar efir tugataman ikki soat bo'ldi yo'q hozir efirda necha kishi turibdi menda faqat prямой efir bo'lyaptida soni ko'rinmayapti necha soat qancha vaqtdan beri efir qilayotganimni men bilmayapman soatga qaramabman cho'zib yubordik efirni ham faqat faktlarni qo'yib qo'yib qisqagina bir soat ichida efir qilaman degandim cho'zilib ketdi 416 kishi
Mende ko'rinmayapti da nomimda. 2 soat bo'ldimi? Oo. Bo'ldi, tugatamiz bo'lmasa og'aylar. Yoki ertaga yoki ertadan keyin o'sha Farg'onalik Lutfullohxon degan dinni niqob qo'ygan, Koreyadagi masjid pulini o'margan nikoh o'qitishga borib turib, o'sha nikoh o'qilishi kerak bo'lgan ayolni boshini aylantirmoqchi bo'lganda fakti zuvukini qo'yib beraman. Ovozini zaps bu qiz sezib qolib turib, qayqirib tortayapti. Zaps qilgan. Bir 10-15 minutlik bo'lib tashlab berishdi. Boshqa videolarni ko'ryapman, Farishta, bunday ko'rsangiz, voy dod, farishta, avliyo sifat deysizlar. Avliyo odam deysiz. Bu gaplarni gapirgani, mana efirlarda sallani o'rab, mana unda turib, mehrobda turib gapirganlari, odamlarni insofga, diyonatga chaqirganlari anaqa turib, bu dunyoda ikkita bir namunali odam bo'lsa, bittasi shu. Bitta bo'lsa ham bittasi shu deb o'ylaysiz. Ularni qo'yib beraman. Boyaga. Xaroshi mulla, plaxoy mullani o'ynayapti-da bular, xuddi boya xaroshi politsiyski, plaxoy politsiyski o'ynaganday. Birinchi xaroshi mulla variantini qo'yib beraman-da, orqasidan keyin chichib qo'ygan anonsini qo'yib beraman. Audiosini, videosini, boshqa narsalarini, hujjatlarni, murojaatchini, zapislarini, menga murojaatini. Men hozir o'sha anaqa qilmayapman, boshqa ishlar bilan band bo'layapman. Danne vremya, o'sha Lutfullohxon degani, danne vremya imommi, imom emasmi, birikta bolaga aytdim, aniqlanglar deb. Izlanma qilish esimdan chiqib ketibdi. Hali bu bolalar ham hali chiqqan yo'q menga. Marg'ilonda Lutfullohxon degani bor ekan. Da 2 soatdan o'tdi efir. Yaxshi og'aylar, tugatamiz. Shakarni ham ovozi shirin. Shu gap, tinch, sog' salomat bo'lasizlar. So'kinganim uchun yana bir marta har doimgidek uzr so'rayman. Xohlamadim so'kishdi, so'kinishdi. Bilmasdan so'kuvordim, kutvachchalarni deb. Ertaga anonsini qo'yib beraman, o'sha mana Lutfullohxon deganini zapislarini sizlar ham so'kinasizlar. Baquvvat, kuchlimish, bilaklari katta emish. Mana ko'ringda deb qizga anonsini qilyapti. Karis ayollar o'lib qoladi menga deb 8 ta bolam orada tug'dirib tashlaymanda, bular qancha qildirib taylaymanda deb. Tasvirda shunaqa manki deb. Shular shundan olamiz-da u attermizi. Shu bitachilardan o'rnak olamiz-da. Mana shu imomlarimiz rasul bo'lib qolsa, keyin bizlar ham rasul bo'lib qolamiz. Mana bularni asrab avaylashimiz kerak. Haqlisiz, so'kavering deyishyapti hamma. Ya ko'plar nima qilyapti-da, Sherali, sen barazni oilaviy ko'ryapmiz. Ayollar bor, qizlarimiz bor. Deb Nurbek qalaysan? Aytyapmanku, o'zim xohlamagan holda so'kuvaryapman-da, chunki mana bu narsalarni ko'rib, bularni riyokorligi, munofiqligini ko'rib so'kinasizlar. Kut, mana abrashka. Kutlarga qarshi emish u. O'zi galimi kut, gapi bo'y biladi. Yana bu millatga hech saqlay olmaysa devor orqasidan. Pidaras biladi. Pituh. Sen bil ağa. Yani bugünden başta bitti lakap koyduk. Şey mırtlar. Ebreşke gel. Sen bil ağa. Baklacandı yedirdik, mindirdik baklacandı. Moçanı mindirdik. Tezek mullanı mindirdik. Sen mulla tezeksen. Tezeksen, tezek. Ne demek? Fiyeli tezek eden bugün kofini, kutlarda kofisini reklama kıldın.
Senin yoningdagi kut murdlaring ham kut. Nimaga kutligingni aytib turib, mana bu mendan soqit bo'ldi, ey og'aylar, birodarlar. Papaniyatim bo'ladigan bo'lsa, mana men aytayapman. Unitozlaring kut. Qayerda bo'lsalaring boringlar. Yo'q kut bo'lsa ham tavarrik kuti desang, yuraveringlar kut bo'lib turib. O'zbekiston sellarda boratamiz. Vaqt kelib turib, ertadan bu mening shaxsga tiqolayin ichkariga, ani bittangni topolmayman. Bir aylanib, suka ham men shermur tub qolasan. Mana fik profillar ham yo'qolib qoladi. Men o'zi mana bu xoinlar ovchisi qaysi raqamdan kim bo'lib yuribdi? Ana u Shohruh G'iyos men kim o'zi aslida? Rasmi Shohruh boy, ana ko'k mashindagi sizmi? Ey Shohruh. Senmisan, senmasmisan? Tarasim baraka, ko'k Jigulida. Galaboy Jigulida. Rasmingni qo'y, men o'sha menman deb. Men yo'lingga ko'rsatayin do. Ikkita gumonim, ikkita Shohruhdan gumonim bor-da. Nu, o'sha mana bu Samarqand bloger yozilgan Shohruh yozibdi, men uni ko'proqda gumonim. Chunki faqat sevgigina buni mana shunday ana qiladi-da. Bulbul og'a emas, Sumbul og'a. Mochari yaratdi laqabi Sumbul og'a. Ko'rsatdim kana kutla shapkasini kiyib olgan. Qiyshay etirib kiyibdi, kundan erib orqasi qichayapti. Mana u Bobirdek qichigan paytda kirishasi ketib qolar edi-ku, uniki ham ketyapti. Pridaras. Так, Alixon Kenjayev, aksariyati diniy ulamolarning shunaqangi iflosligi sababli ham ular o'zlarini himoya qilish maqsadida imomlarni gapirma, ularning go'shti zaharli deb ishonuvchan odamlarni aldab kelyapti. Qo'shilaman. Aqlilim deb qo'yib oldi dedim-ku, aqlilimlik bo'yicha men gapirdim. Fikrlarimni aytdim. Hech qanday bular aqlilim emas. Aqlilim deganda men fizik, ximik hamma o'sha sohalarda dunyoviy bilim. Mayli diniy bo'lsin, lekin o'sha ilmda nimadir qilgan bo'lish kerak-da. Bir yangilik yaratgan bo'lish kerak. Hech kim bilmaydigan. Professor, dotsent, akademiklar tushunaman ahli ilm deb. Mana u kut mullalardan emas-da, o'zidan ahli ilm yasab olgan. Galiboylardan emas-da. Galiboy Jigulida galiboylar yurishadi. Men bilmasam bitta rasm kelgan. Shu Shohruh deyishyapti. Endi unga ko'rsataman-da. Kim javlona kelgan. Shohruh emas, hali ochiq. Bocha, Shohruh bo'yicha gapir. Men tanimayman Shohruhni. Shohruh degan bola bilan o'sha uyim remont bo'layotgan uyimga bormaganman. Xorazmdan Javlon deganni tanimayman. Deysan. Keyin men bitta narsani ko'rsataman. Lekin sen aytda. Lekin sen ayt. Tuhmat qilyapsan de. Saodatni ham tanimayman buxorolikni. Qo'shnachilik qilmaganman de. Zafar Kut og'aynimga tavsiya qilmaganman de. Undan tashqari soliqda ishlaydigan poloncha akamga poloncha ismli qizni qo'shmaganman de. Terazimda ishlaydigan poloncha bratishkamga, ya'ni bratishka. Ya poloncha bratanimga qanday xotin qilib bermaganman de. Mana yerda ishlaydigan mana buni ham men buni qilmaganman deb ayt inengiske. Dildirab so'kmayman dedim, ketib qolyapti. Bir soatga normalni keldi, bir soatdan buyog'iga ketib qoldi. Bitta narsadan kirishga ketdi-da. So'kinisham zeloni bo'lib qoldi. So'kmayman dedim. Har safar qasam ichib chiqaman, so'kinmayman deb. Shu gap. Efirimni tugataman.
hurmatli teletomoshabinlar. Nargiz Zakazimova messenjerim spamlarga to'lib ketgan, ahlilarga gapirish gunoh deb ko'rmurdlari chiqyotibdi. Menga gapirish gunoh, nomahram pishdi dedim. Nima deysiz? Bo'pti, tinchlik, sog'liq, omonlik. Keyin kimdir mana shuni skachat qilib megabaytini kichik hajmda meni Telegramga tashlab berizlar, o'sha raqamimni biladigan onlar, bolalar. Sog' salomat bo'lasizlar.